assalomu alaykum hurmatli azon tv muxlislari fikrat tahliliy dasturining navbatdagi soni efirda demak avvalambor uzr so'raymiz biz aytilgan vaqtdan kechikdik ma'lum bir sabablarga ko'ra inshoalloh boshqa takrorlanmaydi deb umid qilamiz demak bugun biz yaqin tarixga ya'ni yuz yuz ellik yil orasidagi tarixga yana yuzlanamiz demak studiyamizda tarixchi ixtiyor isonov assalomu alaykum vaalaykum assalom ixtiyor aka endi nima deymiz bizning odamlar juda ham qiziqadi Uh, napoleon kabi jangchilarga uh, sarkardalarga yoki lenin stalin kabi jinoyatchilarga qiziqyapmiz bu yaxshi ya'ni ularning asl holatini kimligini bilishimiz bugungi kunda juda ham muhim chunki ayrim haligi ayrı bir nostalgiya deydi-ku, shunday <laughs> de fikrdagi insonlarga ham bu o'ylaymizki yaxshi ta'sir qiladi va um, mustaqilligimizni ozgina qadriga yetamiz ozgina emas yaxshigina qadrga yetamiz deb o'ylaymiz demak bugun yana biz lenin haqidagi kursni davom ettiramiz biz hurmatli muxlislar bir qancha yo'nalishlarda boshlab qo'yilgan bu demak o'sha napoleon stalin uh, lenin uh, yana hozir boshqa ko'rsatuvlarni <laughs> ham boshlamoqchimiz nega birini tugatmay ikkinchisini boshlaymiz chunki birini tugatguncha juda kam vaqt juda ko'p vaqt o'tadi va zerikib qolmaslik uchun ham ya'ni turfa xil bo'lish uchun ham biz turli mavzularda baravar boshlaganmiz ixtiyor akaga bu qiyin emas demak ixtiyor aka lenin dohiylik sariyo'l qozon universitetiga kirgan lenin bilan vladimir ilich bilan biz o'tgan safar to'xtagan edik assalomu alaykum barchaga o'sha bir ming sakkiz yuz sakson yettinchi yilga qoldik menimcha oxirgi nimamizda o'sha bularning ulyanovlarning katta o'g'li aleksandr qatl etildi butun sibirsk buni eshitdi juda yam oila uchun juda ham og'ir edi hayratxo'ja bu qandaydir isnot desa bo'ladimi isnot buralı... albatta isnot chunki bular o'sha ishongan akasi shu yerda otasi o'lgan o'sha bir yil oldin butun oila shu o'zi vladimir ilvich leninning inqilobchi bo'lishida ham mana shu hodisa katta rol o'ynagan buni o'zi ham keyin aytadi keyinchalik Uh, simbirskda endi bular uh, nima deydi butun jamiyat bulardan yuz o'girdi hmm. hamma begiz qilib ko'rsatyapti qo'lini mana shu mana haligi a ulyanovga ham gimnaziyada o'qirdiku lekin qarang men qoyil qolaman o'sha chor rossiyasining nimasiga gumanizmiga qoyil qolaman insonparvarligiga ya'ni rossiyaning emas chor rossiyasining bolsheviklar rossiyasidan o'lsa o'ligi ortiqligini hozir aytib o'taman mana hozir ko'p kommunist albatta bu kommunistparastlarga albatta yoqmaydi bu gaplar e, lekin bu fakt bu fakt masalan qarang tasavvur qiling boshqa jamiyatda podshohga ka qasd qilgan oilaga oltin hmm. medal beradimi yo'q hech qachon bermaydi hozir hukumatga qarshi agar surgun qirib yubormasa hozir ha, tasavvur qiling bitta oila hukumatga qarshi bir katta bir jinoyat qildi terror shu oilaga hatto mana shu eng gumanizm mana hatto hozirgi davrda ham masalan hech qachon qilinmaydi chunki ixtiyor aka bu nafaqat hukumatga nisbatan bu davlatga nisbatan terror deb baholanadi ha davlatga nisbatan terror u har qanday jamiyatda terror hisoblanadi u qanday haligi nima deydi bir oliy janob ishlar uchun ham bu baribir qoralanadi terror albatta u odam o'ldirish buni hech qaysi jamiyat oqlamaydi shunday bo'lsa ham men qoyil qolaman o'sha rossiya imperiyasini nimasiga gumanizmiga qarang oltin medal beryapti lenin o'sha şey, vladimir ilichga ham oltin medal berilyapti uni kichkina singlisiga ham nimaga ham olga nimaga ham berilyapti oltin medal ikkita birdaniga o'ylab ko'ring lekin bular shunga yarasha o'qigan endi to'g'ri ular o'qigan haqiqatdan ham masalan bu yerda o'sha fedor kerenskiyning ham roli katta aytib o'tdimku o'tgan safar kerenskiy rostdan ham yordam berdi masalan o'sha qozon şey, universitetiga maxsus nima deydi haligi beradiku tavsiya Hmm. tavsiyanomalar berdi masalan lekin baribir simbirskda bulardan ko'pchilik yuz o'girdi alatta <laughs> e, va majbur oila e, bu shaharni tark etishga qaror qildi bir ming sakkiz yuz sakson yettinchi yili yigirma yettinchi iyun kuni e, kechasi o'sha soat o'n ya'ni yigirma ikki nol nolda onasi ya'ni vladimir ilichning onasi o'sha mariya ulyanovna o'sha barcha bola hamma bolalarini olib merkuriy degan kemada qozon shahriga ketadi hmm. ya'ni simbirskni bular butunlay tark etdi bu yerga boshqa hech qachon qaytib kelishmaydi hmm. lenin umuman ulyanovlar umuman bu shaharga qaytib kelishmaydi va ular uh, qozon shahri atrofidagi kakushkina qishlog'iga kelishdi bu o'tgan nimada aytib o'tgandim uh, buning uh, leninning ona tarafdan bobosi bor ediyu yahudiy hmm. haligi vrach yahudiy o'sha yahudiy qishloq e, sotib olganda eslaringda bo'lsa aytib o'tgandim kakushkina qishloq va o'sha nima yahudiy bobosi beshta qizi bo'lgan har bir qiziga o'zining nimasini bergan nima deydi ulushini va to'g'ridan to'g'ri leninning onasi o'sha yahudiy o'sha vrachning fizioterapevtning qizi bo'lgani uchun u ham o'ziga yarasha o'sha o'zining nimasi bor edi ulushi bor edi uch ming so'm uch ming rubl katta pul bu, yillik uch ming katta pul e eslaringda bo'lsa qutlugqonda yo'lchiga o'n so'm beradi <laughs> o'n so'm pul emasmi deydiku boy mirzakarimboy demak o'n so'm so'lkavoy katta pul bo'lgandan keyin uch hmm. ming rublni tasavvur qilavering kattaligini bir yillik bo'lsa ham bu oyiga uch yuz rubl degani uch yuz so'm va o'zidan o'zi keladi ha bu o'sha qishloqdan keladigan foyda har bir qiziga uch mingdan to'g'ri kelyapti demak bu oila juda kambag'al emas albatta kambag'al emas otasidan qolgan pullar uyini sotib kelyapti bular xullas doimiy nafaqasi bor doimiy nafaqasi bor albatta bular o'lar joyda emas albatta o'lar joyda emas bemalol yetadi o'sha tirikchilik uchun e, va onasi o'sha nima deydi e, imperator nima hazrati o'sha rus podshosi imperator nimani vaziriga ta'lim vaziriga o'sha iltimosnoma yozyapti o'sha o'qishga qozon universitetiga yo'llanma ya'ni o'g'liga buni qarangki eng qizig'i o'sha vazirlar ruxsat beryapti shu universitetga kirish kirishiga terrorchining oilasi terrorchining oilasi tasavvur qiling terrorchining oilasiga yana yuridik fakultetga o'ylab ko'ring yuridik fakultetga sovet davrida ham kerak bo'lsa bironta nimani yaqinlashtirmaydi mana rossiyada gumanizm bo'lgan demak hali buni hozir yana ko'rib o'tamiz men nima uchun to'g'ri men chorizmni oqlamoqchi emasman yo'q albatta chom biz uchun yomon bu yerda ya'ni ikkita yomondan solishtirish solishtirish qarang chorizmni gumanizmini hali yana hozir bir, bir nechta misollarda aytib o'taman xullas e, e, vladimir ilichga ya'ni ulyanovga ruxsat berishdi u o'qishga kirdi tasavvur qiling o'qishga kirdi qozon imperatorlik universitetining yuridik fakultetiga o'qishga kirdi o'sha paytda qozon universiteti e, qozon shahri universiteti g'ayratxo'ja qarangki rossiya imperiyasining nima deydi sharqdagi yagona universiteti edi undan buyoqda umuman bironta universitet bo'lmagan ekan masalan sibir sharqi kamchatkagacha alyaska alyaska yo alyaska sotilib bo'lgandiku kamhatkagacha bo'lgan saxalingacha bo'lgan hududlarda bironta right, universitet bo'lmagan qozonda bo'lgan ekan o'ylab ko'ring butun sibir to'g'ri aholi kam u yoqlarda lekin baribir juda ba, ba. katta hudud uchun juda katta hudud uchun qozon markaz evet. qozon shahridagi universitet ya'ni rossiya sharqidagi <coughs> yagona universitet rossiya sharqidagi yagona universitet Uh, bu universitetda to'qqiz yuz o'n to'rtta -ta talaba o'qirkan okur, o'sha paytda to'qqiz so, yuz o'n to'rttadan ikki yuz oltmish beshtasi yuridik fakulteti bo'lgan katta fakultet yeah, yeah. yuridik yeah, yeah. fakultet va mana shu fakultetga lenin o'qishga qabul qilinadi lekin buni qarangki g'ayratxo'ja lenin kira solib kirayotgan paytda undan haligi olishadi nima deydi arizaga o'xshagan tilxat tilxat olishadi hech qanaqangi nimaga qo'shilmaysan mm. halachikalarga hukumatga hech qanaqangi nima bo'lmaysan mana tilxat oladiku hukumatga qarshi ish hech qanaqangi nimaga mafkuralarga qo'shilmaysan lenin qo'l qo'yib beradi va o'qishga qabul qilinadi lekin buni qarangki birinchi nimadayoq yana o'sha namasini boshlaydida ulyanovlar ya'ni aytuvdimki землячествa degan narsa bor edi ya'ni mahalliychilik o'tgan nimada gapirib o'tgandim har o'sha universitetda o'qiydigan o'sha masalan e, samaraliklar земlyя nimasi mahalliychilik xuddi mana bizda surxondaryo qashqadaryo buxoro deganday gap ularda ham shunaqa bo'lgan землячетво studentlar orasida va bu o'zidan o'zi özde, yacheykalar ya'ni talabalarning guruh guruhlarga bo'linishiga olib kelgan va mana shu guruhlar eng qizig'i birlashishi ham mumkin edi g'oyaviy tarafdan lenin albatta simbirskliklar o'sha o'zini nimasiga kirib oladi qarangki ichki ishlar <laughs> ministri o'sha paytda dmitriy tolstoy zeмлячво haqida bunday deb yozgan <laughs> ekan ya'ni imperatorga raport <laughs> berayotganda aleksandr <laughs> uch baribir <laughs> qattiq qo'l ediku chunki otasi qatl qilingandan keyin baribir rossiyani qattiq ushlamasa bo'lmasdi va birinchi navbatda mana shu talabalar nima deydi lokomotivi edida nimani isyon isyonkorlikni talabalarni doimo ko'z quloq bo'lmasa iloji yo'q rossiya bu nimasi haligi shunda dmitriy tolstoy imperator aleksandr uchga raportida yozgan ekan zemлячестva e haqida eng katta xavf mana shu o'zi aslida hazrati oliylar chunki yoshlarni ongida e mana shu землячество mana shu yacheykalardan ular mana shu uyushgan uyushadi bir biri bilan bir. bu to'g'ridan to'g'ri o'sha terroristik nimalarga olib keladi va buni rossiya rasmiylari bilgan bilgan albatta bilgan va bunga qarshi kurashgan ham bunga qarshi kurashgan ekan ayniqsa universitetlarda lekin qarang aleksandr uch ham baribir ko'p xatolarga yo'l qo'ydida aytuvdimku liberalizmga u yo'l ochib bermadida qo'llikka o'tdi <coughs> aleksandr ikki davrida liberalizmga yo'l ochib berilgandi rossiya shakllanib bo'lingandi rossiya shakllandi inqilobiy jihatdan u bekorga aleksandr ikkini o'ldirishmadi ular qarang yana o'sha qattiq qattiqqo'llikka o'tdida endi shunaqangi ahmoqona qarorlar ah chiqara boshladi nimalar o'sha aleksandr uchinchi davrida ta'lim vaziri delyanov degan odam delyanov degan odam qarang shunday qaror chiqaradiki universitetlarda gimnaziyalarda pastki tabaqalar o'qishi o'zi aslida nimaga to'g'ri kelmaydi nima deydi rossiyani istiqboliga to'g'ri kelmaydi deb imperatorga yoqish uchun mana shunaqangi ahmoqona qaror chiqardi kim chiqadi bu qaror bu e, nima edi haligi ta'lim vaziri dilyanov degan odam ta'lim vaziri xuddi mana мiнистр оразования deydiku ta'lim vaziri dilyanov qarang gimnaziyalarda universitetlarda pastki tabaqalarning joyi emas ya'ni u yerda aravakashlar oshpazlar yani ur dehqonlar bu turli xil mana pastki tabiat tabaqalarning joyi emas bu yer zadagonlar o'qiydigan joy universitet degan bir ahmoqona qaror chiqardi albatta bu g'alayolarga albatta talabalarning nimasiga olib keldi noroziligiga va moskvada katta o'sha talabalarning o'sha isyoni bo'ladi ya'ni isyon emas nima deydi haligi namoyishi bo'ladi va bu namoyish o'sha bostiriladi kaltaklar bilan va bu butun nimalarga butun imperiyadagi universitetlarga albatta tarqaydi yashin tezlikda va tabiiyki o'sha qozondagi nimaga ham bu kirib keldi bu voqea vladimir ilich qarang mana shu uch oymi o'qiydida bor yo'g'i dekabrgacha hayratoh <laughs> uch oy universitetda uch oymi to'rt oyga yaqin shu o'qiydi bor yo'g'i sakkiz marta darsga borgan ekan sakkizta dars o'zi o'qimagan ekan ham o'qimagan sakkizta dars butun nimasi bu anaga o'shanga nima bo'ladida haligi chap g'oyalarga chap g'oyalarga ya'ni o'sha boyagi tashkilotlarga kirib oldi o'sha yoshlar bilan e, ya'ni bu nima deydi de, marks marksizm bilan nimaga oufta bo'ldida marksizmga asir bo'ldi bu ham o'zi ko'p terrorchilar o'zi marksizmga albatta asir bo'lganlar terrorchi bo'lib chiqyaptiku o'z i va ulyanov o'sha yoshlar nimasi bilan kelishib ayniqsa boyagi e, moskvadagi nima ulyanovni o'zi nima deydi noroziligi ya'ni butun universitetni universitet talabalarini noroziligi olib keldi va natijada bir ming sakkiz yuz sakson yettinchi yil to'rtinchi dekabr kuni qozon universitetida g'alayon bo'ladi ya'ni yuzdan oshiq talabalar nima deydi haligi boyagi moskvada bo'lgan voqealarga o'z noroziligini ko'rsatib Iı, nima qilishadi talablar qo'ya boshlashadi universitet nimasiga inspektor potapov degan odam chiqadida talabalarni tinchlantirmoqchi bo'ladida ta, endi o'sha şey, universitetni kattasi xuddi haligi hmm. ma'rifiyigbo'ladiku hmm. bizda de ma'naviyat prorektor prorektor <laughs> ma'naviyat bo'yicha inspektor potapovchqib endi baquvvat odameda kelishgan talabalarga tinchlantirib qilmoqchida endi haligi va'dalar beryapti yoki I, talabalar to'xtamayapti qiy chuv shu paytda potatov noto'g'ri gapirib yuboradida agar tinchimasalaring hozir politsiya va armiyani chaqiramiz degandan keyin talabalar g'azabi oshib ketdi va uni mushlash <laughs> <laughs> uni o'rtaga olib mushtlashadida haliham potapov baquvvatdi zo'rg'a qochib qutuladi shu yerda lenin e, lenin debman hali lenin emas vladimir ulyanov ham musht ko'tarib yugurgan ekan bu politsiya nimasida bor arxivda hali <im> ham nima qilingan ya'ni o'sha vladimir ulyanov o'sha nimalarni ichida boyagi talabalar norozi talabalarni ichida eng aktivlaridan bittasi bo'lgan ekan eng aktivlaridan va potapovga qarshi qo'l ko'tarib o'sha yuguradi potapov qochib qoladi e, natijada e, rektor nikolay aleksandrovich kremlyov chiqadida e, endi kremlyov tajribali olim odam va talabalarni tinchlantirishga muvaffaq bo'ladi endi baribir aldab suldab yoshlarni aldash kerakku aldamasa bo'lmaydi mayli deydi mana o'sha sizlarni peтиtsiyalaringni ko'rib chiqdik qondiramiz e, kollegiya tuzamiz mayli stipendiyalaring mana shu universitetga ajratilgan pullarni o'zlaring hal qilasizlar qanday ajratilishini hmm. va domlalarni ham o'zlaring e, saylab tanlaysizlar degan haligilarni berib loyihalarni berib va bir amallab haligi nimani tarqatdi ammo ertasi kuni politsiya barchasini hibsga olish boshlanadi talabalarni talabalar o'sha boyagi isyonda qatnashgan talabalarni bu, bu isyon hatto ko'chaga ham chiqib ketadida qozon shahriga ham chiqib ketadi va natijada yuzdan oshiq talabalar ertasi kuni hibsga olinadi va vladimir ulyanov ham hibsga olinadi tabiiy hmm. vladimir ulyanov hibsga olinadi ular o'sha o'tiradi bir necha kun shunda vladimir ulyanov aytgan ekanki yosh valodя aytgan ekan do'stlariga men isyon isyonkor nimasiga kirdim yo'liga men inqilob revolyutsiya yo'liga hmm. kirdim bu yo'lga kirishimni men meni akam menga hmm. tanlab aleksandr ha agar o'sha akasi qatl qilinmaganda vladimir ulyanov bu yo'lga kirmasdi meni akam belgilab berdi meni qaysi yo'ldan ketishimni lekin akasini hmm. ham ataylab qatl qilishgani yo'q chunki u u tr te terror har qanday podsha qatl qiladi o'ziga qarshi suhasi uyushtirai har qanday podsha qatl qiladi kerak bo'lsa hozir ham qani <laughs> amerika prezidentiga nima qilib ko'rchi qatl qiladi <laughs> eng demokratik davlatda qatl qiladi urushni qoralayotganlar qamal ha shuning uchun u rus podsholaridan endi men ularni oqlamoqchi emasman hozir ham aytaman ammo har qanday odam baribir e, terror bu yomon narsa terror hech kim oqlab bo'lmaydi <laughs> terrorni oolmay va natijada vladimir ilich o'sha birinchi marta qamoqqa olinadi keyin o'sha yerda ular qasamyod qilishdi talabalar masalan biz endi inqilob yo'lida ketamiz oxirigacha ya'ni vladimirvich o'sha yerda qasamyod qilgan ekan men umrimni endi inqilobga bag'ishlayman tamom hmm. keyin buni to'g'ri qo'yib mana qarang yana gumanizmni qarang qo'yib yuborishdi talabalarni yana o'sha to'g'ri jazolashdi universitetdan o'qishdan haydaldi uni to'rt oy uch oygina o'qidi ularo'zi o'qimagani hamm ha o'qimagan o'zi bechora onani endi ahvolini tasavvur qiling o'zi katta o'g'il qatl qilingan anavi katta opasi katta qizi bor ediyu an, nima anna u ham surgun qilingan boyagi birinchi nimada qatnashgani uchun o'sha birinchi terrorda qatnash u ham qatnashganda baribir shevirovlar bilan birga uni ham surgun qilishgan sibirga <laughs> bu yoqqa qarang katta o'g'il qatl qilingan katta qiz surgunda keyingisi haydalyapti o'qishdan haydalyapti yap. onani endi ahvolini tasavvur qilavering chunki bu oila endi bilmadim bu oila ona bechora e, bu vladimir chiqqandan keyin onasini aldaydi hatto ya'ni o'zini jabrlikda qilib ko'rsatadi meni aybim yo'q edi o'sha yerda u bizni haligi qildi deb hamma aybni universitet domlalariga to'kib qo'yadida o'zi oppoq <laughs> shunda haligi qarang mariya e, ulyanova e, leninni onasi keyin bitta politsiyachi buni ko'zini ochadi onasini seni o'g'ling deydi farishta emas deydi o'g'ling mana shunday qatnashgan mana shu isonda haligida o'g'ling o'qishga kelmagan sakkiz martagina o'qishga kelibdi o'zi deb onani ko'zini ochadi o'g'lingni o'zida ayb katta deydi uni o'zidan o'zi özü hukumat qamagani yo'q uni deydi mana nimaga qancha talabalar o'qiyapti hech kim qamamayaptik nega aynan seni o'g'lingni qamashyapti demak aybi bor bekorga qamalmaydi e, va natijada ona o'sha sho'rlik nima qildi u lekin baribir bolasida bolasida baribir shu ona o'sha bolalari uchun doimo o'sha yerda harakat qiladi har doim bularni orqasidan nima qiladi o'sha ministrlarga xatlar yozgan ona hatto g'ayratxo'ja bunday degan ekan keyingi o'sha bu yerdan o'qishdan haydalgandan keyin lenin anchagacha o'qimaydi chunki endi yo'qda endi hech qanaqa ona sho'rlik o'sha vazirlarga xatlar yozadi peterburgga o'sha ta'lim vaziriga ichki ishlar vazirlariga yozadida bahona bahonani qarang meni bolalarim umuman bizni urug'imizda nima deydi kasallik bor ya'ni o'zini joniga qasd qilish kasalligi bor ya'ni psixoz nima deydi haligi depressiya manyakalniy depressiya degan kasallik bor chunki rostdan ham o'sha leninning onasining urug'larida aytib o'tguvdimku o'sha mo'ysha blankning oilasida o'z joniga qasd qilishlar bo'lgan rostdan ham leninning tog'alaridan ikkitasi qasd hmm. qilgan joniga o'lgan mana shuning uchun ona balki onani tashxisi ham to'g'ri bo'lgan bo'lishi ham mumkin ya'ni bu keyinchalik e, psixiatr bexterev bilan aleksey yefimovich smirnov degan o'sha vrachlar ham buni tasdiqlaganda leninni tekshirishganda buni oshqozonida kasallik bor buni davolash kerak bu o'sha kasallik uni ruhiyatiga ham ta'sir qilishi hmm. mumkin rostdan ham bularni avlodida bor edi tog'a tarafda bor edi <im> uh, uh, buni qarangki aleksandr ulyanovni o'sha o'zidan o'zi terrorchilarga qo'shilib ketishi joniga u ham joniga yani, qasd qilishda gapda bilib turib bilib turib joniga qasd qilishda gapda bo'lmasa yaxshi oltin medal bilan bitirgan odam uh, istiqbol bor jamiyat seni hurmat otangni hurmati katta nimadan kamchiliging bor masalan o'ylab <laughs> ko'ring yo'q lekin aynan o'sha o'zini qatilga tiqyaptida kallasini doriga tiqib beryapti bu ham o'sha mаньaкkalniy <coughs> depressiyadan farqi yo'q o'sha vrachlar bextiyrev bilan o'sha smirnov bekorga nima qilmadi o'sha bularda rostdan ham deb tashxisni ham qo'yib berishdi va mana shu tashxis asosida boyagi ministrlar borku kechiradi <laughs> kechiradida leninga ruxsat beradi mayli haqiqatdan o'zini joniga qasib qo'ymasin bechora bola mayli o'qisin deb peterburg universitetiga ular ruxsat berishadi keyinchalik peterburg universiteti peterburg o'sha poytaxtdagi peterburg universitetigacha albatta ungacha lekin bir necha yillar o'tadi masalan bir ming sakkiz yuz sakson to'qqizinchi yili leninning onasi o'sha vladimir ulyanovning onasi alakayevka degan qishloqda katta yer sotib oladida uy joy sotib oladi hmm. puli borda endi bu taxminan qayer bu e, taxminan e, samara guberniyasida hmm. o'sha samara atrofida e, leninga bu nima deydi e, lenin deyapman hozir e, hali lenin emas o'sha ulanov vladimirga nima deydi dehqonchilik de, de, bilan shug'ullanishga yo'l yo'riq yor ko'rsatadida ona sho'rlik bu bu inqilobga kirib ketmasin hech bo'lmasa tirikchilikka o'rgansin deb foydali ish bilan shug'ullansin ha fermerlik qilmoqchida buni fermer bor mana yer ek mana dehqonchilik qilsang sal chalg'iysan vladimir ulyanov shug'ullanib ko'radi shug'ullanib ko'radi dehqonchilik lekin qarang dehqonlar bularni sigirlarini o'g'irlab ketadi otini o'g'irlab ketadi xullas dehqonlar bilan uncha kelishmaydi bular mana aka nuqul mana shu diktator bir jinoyatchilar chiqishida atrofdagilarni ta'siri borda jamiyat ta'siriga jamiyat masalan o'sha şey, gitlerni hmm. doim aytamiz shu hmm. rassomchilik akademiyasiga qabul qilinmasligi shu hmm. gitler bo'lishiga hmm. sabab bo'ldi deb endi buni to'g'ri bir yarim hazir yarim chinoq ohangda aytiladi lekin bu ham sabab bo'lishi mumkinda agar gitlerni o'sha vaqtda akademiyaga qabul qilsa tinchgina rasm chizib o'tirishi mumkin edi yoki mana leninga atrofdagi qishloqdagi agar dehqonlar ortiqcha zarar yetkazmaganda balki yaxshi fermer bo'lib ketai o'sha balki qarang endi rus mujigini bir tushunib bo'lmaydida rus mujigini tushunib bo'lmaydi bir g'alati xalqda bular endi to'g'ri hamma xalq yaxshi yomoni bor lekin haqiqatda mana yesenin agar nimasini ko'p filmi ham chiqdi yeseninni mana bu nima o'ynagan bezrukov o'ynagan bir ko'ringlar qishlog'iga keladiku yesenin keyin hamma endi dehqon hamma dehqonni bolasiku hammasi haligi bo'ldi hammasi xursand mana sen buyuk shoir chiqding bizni bizni qishloqdan barakallada ular faxrlanyaptiku bir payt ichib olgandan keyin buni urishadida <laughs> yeseninni yesenin aytadi keyin haligi aytadi yesenin zo'r gapiradi o'sha yerda men rossiyani kuylayman senlar esa pozorsanlar senlar rossiyani sharbanda qilasanlar clik doimo shundaysanlar deydi ichkilik ha senlar быдлоsan deydi bekorga aytmaydid senlar qora xalq быдлоsan senlar fikrlamaysan senlar faqat mana shu ichib olib o'sha qorningga bir narsa kirsa bo'ldi va do'pposlashish bir biringni urish men kuylayman rossiyani senlar qora tuproqqa tiqishdan boshqa ishlaring yo'q deb haqiqatdan mana lenin ham o'sha balki dehqon bo'lib ketardi lenin bo'lishi bol mumkin lekin albatta uni sigaretni o'g'irlab ketish kerak unga <laughs> <laughs> zarar yetkazish kerak <laughs> zarar yetkazish kerak hayron qolasanda ula a dehqonchilikdan ko'gni ko'nlin kerak va lenin o'zi ham keyinchalik aytgan ekan balki dehqonlar sinfini balki lenin shuning uchun yoqtirmagandir Ha, balki shundan kollektivlashtir. kollektivlashtirii krestiyano'shas o'sha nima deydi krestьянsvoni bu proletariyatni oldinga qo'ydi-ku. Hmm, dehqonlar ha dehqonlardan bu dahshatli o'chi oldiku keyin u bejiz emasdir balki yerlarni olib qo'ygan balki mana shu voqealar ham ha, ta'sir ko'rsatgan bo'lishi mumkin. bo'lishi mumkin xullas o'sha uh, alakayevka qishlog'idagi uni nimasi bo'lmadi u keyin jahli chiqib u nimaga samaraga ko'chib ketdi bular shaharga bora dedi samaraga ke keldida samarada bu o'sha inqilobiy nimaga yana kirib oldi o'sha <laughs> yoshlarni bo'sh qolishi nimalarga olib keladi bo'sh qolish nimalarga olib keladi dastlab bu aleksey e, sklerenko degan odam bilan tanishadi otashin inqilobchi edi bu, kirişdi, kirişdi. Leninge, kerek, hala, bu, seyyan, bu odam ikkalasi o'sha nimaga kirishdi to'garaklarga kirishdi leninga vladimir ulyanovga qoyil qolish kerak universitetni hali hech qanaqa universitetni bitirmagan bo'lsa ham bu haqiqatdan o'qimishli odam demak ko'p o'qigan juda ko'p o'qigan o'sha ayniqsa o'sha qishloqda yurgan paytlari mana shu osha nimada alakayevkada undan oldin o'sha o'sha oldinonasini qishlog'ida boya kokushkinada juda ko'p adabiyotni o'qiydi yuzlab adabiyotni o'qiydi ayniqsa balagi qamoqda o'tirgan payti ham o'sha juda ko'p o'sha nimalarni o'qigan bu odam yuzlab tasavvur qiling o'sha chernishevskiy dobrolyubov gersin o'sha rossiyani barcha nimalari bilan progressiv odamlarni adabiyoti bilan tanishadida o'sadi lenin haqiqatdan gigant o'sadi miya borku eng nimasi eng samaralisi bu karl marksni kapitalini o'qib chiqadi nafaqat o'qib chiqadi g'ayratxo'ja bu kapitalni tahlil qiluvchi mutaxassisga aylanadi o'sha paytda kapitalni tahlil qilish bu hazillakam narsa emas universitet ko'rmagan oliy ma'lumotli oli, bo'lmaan bo'lmagan bor yo'g'i gimnaziyani <laughs> bitirgan yigit kapitalni t kapitalni tahlil qiluvchi olim olimga de, aylanadi demak olim bo'lish uchun universitet bitirish shart emas ekan ba'zi bir ba'zi bir odamlar o'nta universitetni bitirsa ham olim emas ahmoq bo'lib qolaveradi ming professori bo'ladimi akd u olim emas lekin universitetni bitirmasa ham olim bo'lishi mumkin ekan odam ko'ryapsizmi o'sha xudo beraman desa hech nima emasda va e, vladimir ilich o'sha nima deydi bahaybat nimaga ega bo'lyapti aqlga ya'ni e, tahlil qiluvchi qi. samarada bu odamni nimasi darrov bilinadi ko'p u paytda marks to'garaklari bor edi markschilar bu allaqachon inqilob rossiyada avj olishni boshlagan edi u bilasizku aytguvdimku oldingi nimada xullas e, e, asosiy teoretikka aylandi marks markschi teoretikka aylandi vladimir ilich uning obro'si oshib ketdi rostdan ham uni eng bosh markschi deb atashadi o'zi bilasizmi marksizmni rossiyaga kim olib kirgan marksizmni rossiyaga o'sha bir ming sakkiz yuz elliginchi yil hali lenin tug'ilmasidan bir yigirma yillar oldin o'sha simbirsk qarang bu ham simbirs. <laughs> simbirsk o'zi simbirsk katta rol o'ynaganda inqilob nimasida rus inqilobining tarixida simbirslik pomeshik pavel Vasilich anenkov degan dvoryan ya'ni zadagon, mana shu marks g'oyasini rossiyaga olib birinchi bor kapitalni umman marksni kitoblarini rossiyaga olib kirgan mana shu dvoryanin bo'ladi ixtiyor ak nko g'alati an, emasmi bu yerda zodagon voр boy odam <tik> lekin qandaydir kommunizm g'oyalari bilan o'zi <tik> inqilobni zadagonlar <yonun>. zodagonlar qildiku u <tik> rossiyada dehqon hech bilmaydi-ku, ana anavi ku xalqqa yurish. rus terrorizmini ko'rsatuvda aytdim-ku. дvoranlar xalqqa urush qilsa xalq hech balan bilmaydi qora xalq hech narsa bilmaydi zadagonlar qildi inqilobni hammasini dekabristlar kim baribir zadagonku zadagonlar o'zini oyog'iga o'zi bolta urish shuni aytmoqchi edim o'zini oyog'iga o'zi bolta urish endi bilmadim bu ilg'or odamlarda progressiv odamlarda ular yani endi boshqa narsani o'ylagan bo'lishi mumkin ular ilg'or odamlar shu rossiyani taraqqiyotini gumanizm hmm. falsafa falsafani o'qigan odamlar endi hamma endi faqat o'sha nima qorin g'amida emasku insonlar borda en, endi shunaqa odamlar masalan valter didro o'shalar ular ham boy bo'lgan zodagon bo'lgan fransiyada lekin ular xalqni inqilobga boshlagan xalq ingliz mana ingliz kapitalistni o'g'li <laughs> katta <laughs> fabrikantni o'g'li yani, germaniyadagi tasavvur qiling o'sha kommunizmda ikkinchi bo'lib rasmi turadi ha ikkinchi bo'lib qarang <laughs> marks o'sha parijda o'sha anenkov bilan tanishib qoladida marks hayron qolgan ekan karl marks bunday degan ekan meni germaniyada hech kim hurmat qilmaydi fransiyada hech kim hurmat qilmaydi lekin ruslar meni hurmat qiladi qanday yaxshi xalqa bu o'zi marksizmni ko'tarishda rossiyaning nialarni nimasi katta roli rus jamiyatining roli katta chunki o'zi marksizm bu germaniyada tug'ilib rossiyada o'sib u'lgan shunday rossiyada g'alaba qozondiku marksizm o'zi marksizm haqida bir o'zi marks haqida o'zi bir ko'rsatuv qilsak ham bo'lardi marksizm bilasiz uchta ko'rinishdan iborat ta'limot ya'ni o'sha ko'payish qiymati siyosiy kapitalizm iqtisodiyoti deyiladi ikkinchisi tarixni materialistik tushunchasi ya'ni Hı -hı. materializm tarixi uchinchisi proletariat diktaturasi ya'ni ilmiy kommunizm e, leninizm bo'lsa marksizmning nimasi keyingi taraqqiyot bosqichi ya'ni imperializm bilan kurashda konkretlashish ya'ni proletariat inqilobini yani ro'yobga chiqarish bu leninizm boladi marksizmning davomi bu leninizm marksni ta'limot tā nimasini haqiqatdan lenin maromiga yetkazdida oxiriga yetkazdi marks o'zi rostdan ham qarang germaniyalik yahudiyku marks englis hammasi ular asli yahudiylarku lekin ruslar uni haqiqatdan ko'tar ko'tar qilishdi o'zi marks nimani yoqtirmagan rossiyani yomon ko'rgan rossiyadan jirkangan marks qoroq bir haligi varbar mamlakat o'sha mo'g'ullardan qolgan bir mamlakatda u u yevropadek bo'lolmaydi marks juda ko'p aytgan bu yerda inqilob mumkin emas bo'lishi <laughs> qanday qilib bo'ladi u feodal mamlakat proletariyat bo'lmasa u yerda mumkin emas qanday bo'ladi hatto qirim urushida marks bilasizmi gazetalarda ochiqdan ochiq aytgan ekan odessasini ham sevistopilni ham bombardimon qilish kerak rossiyani ha marks rossiyani o'lgida yomon ko'rgan rossiyani parchalab tashlash kerak yengish kerak deb ko'p tarixda paradokslar juda ko'p paradoks ko'p marksni juda bular haligi qilishadi sovet davrida juda ko'p yashirishganda marksni bu gaplarini o'lib qolsa ham ular hali qilishmasdi sovet davrida go'yoki marks o'sha rossiyani sevganday aslida unday emas rossiyadan juda ham yoqtirmagan hatto mana <coughs> bakunin bilan o'rtasidagi kurash bilasiza eshitgansiz i̇şte marks va bakunin bakunin rossiyalik edi aslid aytuvdimku nimada nikolay davrida halg isyonlar nuqul isyonda yuradigan odam bakunin bilan marks to'qnash keladi g'oyaviy jihatdan marks aytadiki yo'q deydi inqilob proletariat inqilobi bosqichma bosqich kapitalizmdan o'tib faqat mana eng taraqqiy qilgan yevropa hmm. davlatlarida de g'alaba qilishi mumkin ya'ni bu rivojlanishning keyingi bosqichi degan ha ilmiy umuman kommunizm g'oyasini u oldinga marksni bilasizmi judayam nimasi katta edi haligi rejalari mashtab juda katta ayniqsa shu birinchi syezddi bo'ladiku bularni internatsional hali birinchi internatsional yig'ilayotgan paytda fridrix engelsga marks shunday gapirgan ekanda u yerda endi italiyadan kelgan hmm. butun yevropadan hamma haligi soyuz nimalar progressiv kuchlar hmm. ilg'or kuchlar inqilobiy kuchlar o'sha italiyadagi garibaldichilar hammasi bor ham amerikadan kelgan shunda marks haligilarni ko'rsatib inglizga zo'r aytgan ekanda zo'r gap aytgan ekanda tasavvur qilyapsanmi mana shularni hammasi bizni qo'limizda bo'lsa biz dunyoni boshqaramiz o'ylab ko'rgin degan mana shu butun mana shu mana shu ishchilar soyuzlar borku bu bilasanmi qanday qudratli kuchga aylanishi mumkin kelajakda biz dunyoni boshqaramiz bizga qirollik imperatorlik kerak emas biz o'sha imperatorlaringdan ham kuchli bo'lamiz biz haqiqatdan to'g'ri gap edi bu mana shu ishchilar proletariatni qo'lga olsak biz butun dunyoni boshqaramiz rostdan ham ikkalamiz <laughs> ikkalamiz deyapti мы с тобой sen bilan men boshqaramiz va ba, bu hujjatlarda qolgan ha bu hujjatlarda qolgan lekin bakunin zarba beradida marksizmg shuning uchun rossiyani balki shuning uchun ham yomon ko'rgan bo'lishi mumkin bakunin aytadiki de yo'q deydi bu bu utopiya deydi seni nimang deydi ilmiy kommunizming deydi bu bo'lmaydi bunaqa bu baribir kelajakda A sen aytyapsanki deydi de, marksga aytyapsan marksga aytyaptia bakunin sen hozir butun mana bu feodalizmni kapitalizm hukmdorlarni ag'darib tashlab proletariyat diktaturasini o'rnatmoqchisan orin, orin, ya'ni ishchilarni tepaga olib chiqmoqchisan lekin kelajakda ular o'sha hukmdorlarga aylanadiku baribir o'zi o'zi eski eski tabaqani yo'q qilasanda sen yangi qi tabaqa yaratasanku deyapti ular ham yana o'sha eksplutatorga aylanadi bakuninni gapi mana to'ppa to'g'ri chiqdi hmm. sssr tarqalib ketguncha bakunin o'sha sssrni qanday bo'lishini sovet davlatini qanday bo'lishini bakunin yuz yillar oldin to'g'ri aytgan ekan ajdahoni yengan o'zi ajdarxoni yengdi o'z ajdarxoga aylandi to'ppa to'g'ri hmm. nafs bor deb to'g'ri aytadida bakunin sen o'sha narsalarni hisobga ya'ni buni inkor etib bo'lmaydi i inkor etib bo'lmaydi sen mana shu narsalarni hisobga olmayapsan ya'ni inson fitratini hisobga olinishi kerak bu yerda ertaga seni o'sha ishching deydi u ham bitta zadagonga aylanadi tepaga chiqsa ha u ham diktatorga aylanadi bir kun emas bir kun mana sovetlar shunday bo'ldiku o'sha kommunistlar elitasi zadagonlarga aylandiku albatta mana jabrini haligacha tortyapmizku o'sha kommunistik elitaku hamma joyda sobiq sovet ittifoqida u hech narsa o'zgargani yo'q eski zadagonlarni o'rniga yangi zadagonlar tabaqasi keldi xolos ya'ni inqilob emas davlat to'ntarish bakunin aytgandi biz anarxizm ya'ni jamiyat tabaqalar nima deydi jamiyatni anavi qilishimiz kerak nima deydi haligi ozod e, jamiyatlar federatsiyalarini tuzishimiz kerak tushunyapsizmi hmm. tepadan emas pastdan boshlashimiz kerak ozod jamiyatlar federatsiyasi ya'ni assotsiatsiyalar artellar mana shunga o'xshatib tepaga olib chiqishimiz kerak ya'ni davlatni kimlar boshqarishi kerak olimlar intelligentlar ideologlar boshqarish kerak deydida bakunin endi bakuninni ham ko'p gaplari absurd endi albatta u ham anarxizm absurd narsa edi lekin marksizmni o'sha nimaga chiqaradida u utopiya bu deydi bu baribir haqiqat oirigacha marksizm oxir oqibat bu inqilob emas bu davlat to'ntarishi hisoblanadii davlat to'ntarishi nima bo'ldi ular inqilob qildi birinchi deylik shohni <coughs> ag'darishdi işte podshoni keyin burjuaziyani umuman yo'q qilishdi va işte, o'zligi oh, shunga aylanishdi shunday o'zlari ham shunga masalan nima stalin qaysi podshodan kam edi shu yo'q ishchilar ulardan ko'proq qildi lenin markslarning o'zi asl g'oyasi boyagi ishchilar sinfini ekspluatatsiyadan qutqarishmidi ya'ni zo'rlab hmm. ishlatishdan qutqarishmidi unday aks, bo'lmadiku aksincha bo'lib chiqdi aksincha battar battar ularni qiynab rossiya imperiyasi ming marta yaxshi ediku bunday stalinizmdan yoki mana yetmishinchi yillargacha paxta saksoninchi hatto yaqinlargacha paxta quldorchiligidan hmm. endi qutuldiku xalq nima farqi bor u ekspluatatsiyadan u nima farqi bor <laughs> nimaga haligi bir yili nimaga borsak mana bir yil emas yaqinda bir besh olti yil oldin mana manu paxtaobodmi qaysidir tumanga oib odamlar qo'rqqanda uydan chiqmay o'tiribdi men hayronman nimaga chiqmasilar desam hozir olib chiqib paxta terdiradi lekin juda juda bir g'alati ajib vaqtlar bo'ldi bu ekspluatatsiyadan nima farqi u feodalizmdan ham quldorchilikdan battarku odamlar qo'rqqanidanx uydan chiqaolmay o'tiribdi chiqsak hozir militsiya ushlab oladida paxta terdiradi ha bu ahmoqgarchilikku bu yigirma birinchi asr yigirma birinchi asr u odam birov ko'rsa orqasi bilan kuladiku bosh bironta davlato shu davrlardan o'tib olindi hali ham haqiqatdan mana yaxshi davr haqiqatdan qutuldik ekspluatatsiyadan endi to'g'ri kamchiliklar bor albatta albatta eng qizig'i marks va englis o'z asarlarini o'sha rossiyaga birinchi navbatda rossiyaga kiritishni boshlagan o'sha pomeshchik o'sha boyagi ayenkov olib kelgandan keyin lekin marksni tanqidchilari yo'q emas edi bor edi albatta boya aytib o'tdim mana shu bakunin masalan pavel akselrod degan nima ham bor edi inqilobchi u ham o'sha nimani xatolarini baribir aytgan o'ylamanglar marks umuman xatosi yo'q ekan kapital kapitalni xatolarini hatto pavel akselrod tahlil ham qilib bergan kerak bo'lsa ana internetda yoki adabiyot tanishlaringiz mumkin lekin lenin baribir buni ideal hisobladi ya'ni lenin to'g'ri juda ideal hisoblamasa ham u tushundiki mana shu qurol bilan marksizm bilan nimaga erishsak bo'ladi ekan hokimiyatni qo'lga olish uchun demak marks ta'limotidan ustalik bilan foydalansa bo'ladi ekan lenin shuni tushundi yosh bo'lsa ham qarang maqsad bu yerda nima hokimiyatni qo'lga olish bo'lyaptiku maqsad ha maqsad oxir oqibat ya'ni bilasizmi qanday bir jimjimador <coughs> bir jozibador xalqqa yoqadigan gapirishga harakat qilmasin agar juda yaxshilab o'ylab ko'rsa oxir oqibat eng pirovard maqsad hokimiyatni qo'lga olishni o'ylaydida barcha mana shu barcha inqilobchilar va hokazo masalan biror bir inqilob qilmoqchi bo'lganga yoki nimadir shu yo'nalishda deylik bir g'oyalar <laughs> ibgari surayotganga <laughs> bo'ldi ho'p inqilob qilasan keyin hokimiyatga falonchini o'tkazamiz desa yo'q deydi yo'q deydi to'ppa to'g'ri mana lenin ham shunday degandiku lenin o'sha vladimir iliih ya'ni agar biz proletariyat diktaturasiga erishsak to'liq diktatura de. <laughs> nima deydi proletariyat demokratiyasi bo'ladi deganda hali bunday bo'lmadiku bunday bo'lmadi demokratiyani bo'g'ib tashladiku bolsheviklar ular bergan va'dalar bo'lmadiku chunki yer mana xalqni aldadiku yerni beramiz dedi boshida berdi keyin yana tortib oldi tortib tortibol battar quldorchilikka tiqdi mana bechora xalq haligacha qiynalib yersiz yuribdi agar bunday deydi yana ba'zi birlar safsata qiladi yer bergan hamma yeri qanaqa seni yering bo'ladi yo'qku mana o'sha yer agar berganda hozir seni yering bo'lardi o napoleon bergan yer hoir fransiyada bor hozir hmm. fransuz dehqonlari o'sha napoleon paytida olgan yeri hozir turibdi a seni yering qani qani senga bergan bolsheviklar o'sha bergan yerlar yo'q yo' yeah. bizga uylar berdi deydi to'g'ri yeah, yani. uylar berdi lekin privatizatiya qachon bo'ldi to'qson birdan keyin bo'ldiku agar o'sha bolsheviklar hukumati davom etganda kea tortib olishi ham mumkin edi seni uyingni albatta bemalol qonuniy jihatdan u keyin bo'ldi ya'ni mulk degan narsa yo'q edi mulk yo'q edi mulk yo'q edi marks ta'limoti shunday ediki marks hatto bunday degan ekan kapitalizmni masalan men kapitalizmni oqlamoqchi emasman kapitalizmni ham kamchiligi ko'p albatta kapitalizmning birinchi davri edi u birinchi bosqichi albatta kamchiliklar bo'ladi albatta uni ham jinoyatlari bor kapitalizmni u ham eksploatatsiya eksploatator sinf o'zi kapitalistlar bunday degan ekan karl marks bizda birinchi navbatda masalan erkakni ayolga bo'lgan nimasi bor <laughs> ekspluatatsiyasi bor mana shuni yo'qqa chiqarsakgina umumiy nimaga erishamiz tasavvur qiling u ayollarni ozodlikka olib chiq ya'ni erkak bu kapitalist ayol uni nima deydi ish ezuvchi nimasi kapital u ayolni haligi qilyapti ekspluatatsiya qilyaptida undan produkt mahsulot olyapti bola tasavvur qiling bu kalla qanday haligida u qanday qilib bola u mahsulot bo'lishi mumkin u xudo bergan yoki ayolni nimasi qanday ne'matku ne'mat bo'lsa mana bu yerda qanday nimaga ya'ni o'zi g'oyada sal muammo g'oyada muammo din nima uchun ular dinni yo'ldan olib tashlamoqchi bo'ldi chunki din xalaqit berardi boyagi o'sha marksizmni yoyilishiga chunki bu yerda boyagilar to'siq bor edi bekorga ular dinni yo'ldan olib tashlamoqchi bo'lmadi ular umumiy nima uchun tasavvur qiling kerak bo'lsa erkak va ayolni ham tenglashtirish endi yani balki bir tarafdan yaxshidir ayoli yo'q bular tenglashtirish deganda o'zi umuman boshqa narsa o'ylagan yo'q boshqa narsa masalan qarang marksni o'zi ham judayam bir axloqsiz odam bo'lganda axloqsiz odam bo'lgan o'sha masalan o'zini uy uy xizmatkori bor edida marksni uy xizmatkori bor edi de yelena demut degan ayol bo'lgan xizmatkor bu xotin o'shan bilan haligi axloqiy nimalarga boradida hatto undan valadi zino bolasi ham bo'lgan bu ayol keyin ingliz bilan ham yashagan tasavvur qiling marksni vafotidan keyin haligi ayol ingliz bilan ham yashaydi mana bularni asl yuzi asl axloqsizlar axloqsizlik to'g'ri katta katta shaxslar daho endi oh, ya'ni bu daho e, degani hmm. da de. da. <laughs> <faşistler, oğlumler bölgen. gülüyor> lekin avliyo degani emas albatta chunki gitler ham fashistlar olimlar bo'lgan albatta lekin odam bo'lganmi degan savol bor alohida <laughs> shuning uchun bizda aytadiku olim bo'lmasang ham odam bo'lgin avval deb ya'ni olimlik masalan fashistlar bu insonlar ustida o'tkazgan tajribasi unga ya'ni umuman bu ishlarni qila olish uchun ilm kerak yoki atom bombasini yaratish uchun katta ilm kerak albatta albatta lekin axloq bo'lganmi odam bo'lganmi degan savol bu alohida masalan shunday endi lenin e, vladimir ilichga qaytaylik vladimir ilich o'sha bir ming sakkiz yuz sakson to'qqizinchi yili o samarada nihoyatda nimasi obro'si ko'tarilib ketdi hatto bundan maslahat so'rash uchun o'sha oca... <coughs> bo'lsa hali yigirma yoshga yetmagan bolada tasavvur qiling lenin o'sha lekin gigant shaxs miya aql bundan ka katta katta odamlar kelib maslahat so'raydi Mark, marksizm ta'limotini bizga o'rgating <laughs> buni takliflar qilishadi haligi kechalarga hatto mariya petrovna yasnina degan ayol bo'lgan o'ttiz yoshli lenindan bir o'n yosh katta ayol lenin bilan yashaydi bu ya'ni menga o'rgating deydi hmm. valodey menga o'rgat ya'ni buni g'oyasiga ge... ha g'oyasiga oshiq bo. bo'lib leninni uyiga chaqirib kechalari bilan qolib ketadi ikkali lenin haligi o'ttiz yashar ayolga marksizm ta'limotini o'rgatadi <laughs> marksizm ta'limotni o'zi lenin umuman nima deydi haligi ayollarga bir yoqadigan siyohi yo'q u odamni o'zi ko'p sinfdoshlar ham aytgan ekan bu umuman nima deydi haligi bir istarasi jabir kuchli odam emas edi otasi ham shunaqa edi lekin bunda nima deyi ilm bilan bu o'ziga anov anv qilardorom qilardi ilm ayollar bekorga bunga aqlli ayollar bunga ilmli ayollar bunga hmm. oshufta bo'lishardi leninga e, keyin masalan o'sha yana ko'rib o'tamiz buni qarangki bir ming sakkiz yuz to'qsoninchi yil leninning onasi o'sha peterburgga bir necha o'sha vazirliklarga xatlardan keyin leninni o'sha o'qishga qabul qilishga hmm. muvaffaq bo'ladi peterburg ya'ni yuridik fakultet <laughs> sankt peterburg poytaxti hmm. <tavs2> <laughs> o'z vaqtida qozondan haydalgan qozondan <laughs> haydalgan nima bo'lgan lekin eksterna sifatida qabul qilinadi hmm. bu nima deydi haligi sirtdan xuddi nozir borku sirtdan o'qish xuddi o'shanga o'xshagan nima edi va peterburgda buni qarang olga ya'ni o'sha singlisi olga ham aynan o'sha paytda peterburg qizlar nimasiga olijanob qizlar maktabiga bu ham universitetga o'xshagan nima edi ikkalasi o'qishga kirdi peterburgga va olga bilan bu ikkalasi bitta nimada anava qiladi bitta o'sha universitet bitta joyda emas endi bitta rayonda yashab ikkalasi doimo o'sha aloqada bo'lgan o'sha singlisi bilan mana shu singlisi orqali bu inqilobiy krujoklarda ya'ni nima de e, e, <laughs> de, hmm. de, deydi haligi to'garaklarda qatnashib yuradigan olga nevzorova bilan apallonariya yakubova degan ayollar bilan tanishadi familiyasi ajoyib yakubova lenin bilan bu nimada aloqa nimada bo'lgan bu ayol o'sha leninni birinchi nimalaridan mahbubalaridan birinchisi o'sha apallonariya yakubova bu hali krupсkaydan oldin o'sha o'zini xotinidan oldin mana shu ayol bilan chunki bu ayol nima deydi bir kelishgan haligi nima deydi durkun sog'lom o'zi ham haqiqiy sibir sib o'sha chernozomdan yd qora tuproqdan chiqqan yana marksist haqiqiy ta'limotni o'rgangan leninga mosda endi ama ilmiy tomondan ham bular o'sha lenin bilan markschilar krujogini tuzishadi peterburgda buni qarangki peterburgda o'sha yirik nimalardan o'sha paytda to'rtta anavi bo'lgan ekan katta katta nimalar peterburg shunaqa shahar edi poytaxt nima deydi juda yam katta shahar bilasiz e, sankt peterburg poytaxt barcha inqilobiy nimalar o'zi shu yerda tug'iladi leninni o'zi ham aytgan ekan peterburg haqiqatdan inqiloblar markazi parij butun dunyoni hmm. inqiloblar markazi bo'lsa peterburg u rossiyani inqilobiy markazi deb aytishadi lekin e, yana bularni oilasini boshiga kulfat yog'iladi hayratxo'ja singlisi olgao vafot etib qoladi ya'ni nimadan oshqozon kasali bularni o'zi o'sha irsiy bo'lsa kerakdaam bo'lgan leninda ham bo'lgan oshqozon kasalligidan juda judayam o'sha tif deydiku nima deydi o'zbekchasiga oshqozon kasalga hmm. uchraydi lenin buni fontanka degan ko'chadagi kasalxonaga yotqizadi peterburgda men bo'lganmanda judayam katta buyuk shaharda ikkita afsonaviy ko'chasi bor hayratxo'ja fontanka bo'lsa bittasi moyka men ko'p mm -hmm. yurganman o'sha ikkala ko'chada naberежный fontanka nabережны moyka deydi o'sha fontanka ko'chasida kasalxonaga olib boradi yotqizadi davolatadi hech iloji yo'q tuzalmayapti onasiga telegramma jo'natadi vladimirvich keling tez deydi singlimiz og'ir ahvol ona keladi lekin yordam berolmaydi va olga o'sha mm -hmm. vafot etadi o'lgani bir ming sakkiz yuz to'qson birinchi yil peterburgdagi volkov qabristoniga dafn qilishadi endi uh, fojia fojia ustiga fojia o'sha oilani baxtsizligi juda judayam nima bo'lyapti uh, va uh, uh, lenin bir ming sakkiz yuz to'qson birinchi yili qarang bir ming sakkiz yuz to'qson birinchi yil rossiya markazida ocharchilik boshlanadi ayratxo'ja nechinchi yil bir ming sakkiz yuz to'qson birinchi yil rossiyaning markazida katta ocharchilik bo'ladi ya'ni hosil yaxshi bo'lmaydi o'sha <laughs> volga bo'ylari o'sha rossiya qora tuproq borku katta ocharchilik bo'ladi va mana shu ocharchilik o'sha inqilobiy kuchlarni bir biriga to'qnashuvigacha to'qnashuvga olib keladi ya'ni e, bir guruh nimalar e, inqilobiy kuchlar ochishlarga yordam berish qo'mitalari tuzilyapti hatto o'sha народ deydiku oldingi mm -hmm. partiya ya'ni народникл xalq irodasi ular ham hatto xalqqa yordam berish kerak deb pullar to'plab xalqni ocharchilikka ocharchilikni <coughs> oldini olish uchun ular harakat qilishyapti lekin lenin shu şu yerda shunday deb aytadi yo'q deydi oishlarni yordam berishimiz kerak emas <coughs> bu lenin xalqlar <laughs> dohiysining gapi dohiys vladimiric lenin qo'rqmasdan aytgan ekan buni ba'zi inqilobchilar hurmat bilan tilga oladi vladimir ilich qo'rqmasdan mana shu tezisni oldinga qo'ya oldi xalqni ocharchilikdan qutqarish kerak emas bu ocharchilik proletariyat inqilobiga yordam beradi xalq qancha ochlikdan oç, qirilsa hukumatga qarshi noroziliki ya'ni oddiyroq aytganda ular qancha qiynalsa shuncha norozilik ortadi orta norozilik ortadi orta shahar orta qishloq aholisini shaharga ko'chishi kuchayadi va proletariyat soni oshadi matematika oddiy matematika va bu yerda hech qanday bir gumanizm yo'q gumanizm yo'q lenin shundangal aytadi uni hatto yevropadan turib plixanov ham qo'llab quvvatlaydi leninni vladimir vladimirvichni tasavvur qiling haqiqatdan ochlik boyagi chorizmni ag'darish uchun yaxshi vosita mana <laughs> leninizm nimasi mana inqilobchi ha e, umuman olganda teoriya ya'ni kommunistik teoriya bo'yicha buniki to'g'ri edi rostdan ham haqiqatdan ham o'sha ochlik xalqni ha, chorrizmga qarshi nafratini kuchaytirishda rostdan ham yordam beryapti lenin to'g'ri aytyapti yordam bermanglar ochidan o'lsin bular deyapti qancha ochidan o'lsa shuncha chorrizmga qarshi kayfiyat kuchayadi bizga kayfiyati kuchaydi xalqni kayfiyati kerak ya'ni bu kommunizm bu gumanizmga qurilmaganmi umuman yo'q gumanizmga qurilmagan uni asosiy maqsadi gumanizm maqsadhorgi maqsad ya'ni maqsad gumanizm knin unda ham yani. vosita farqi yo'q vosita qabih yo'llar bilan terror yo'llari bilan chunki vositasida oddiy matematika oddiy mantiqqa endi to'g'ri mantiq yani yani gumanizmga mana dinimizda umuman bu to'g'ri kelmaydid masalan yovuzlik bilan biz ezgulikka erishmoqchimiz qanday qilib yovuzlik bilan jannatga erishmoqchisiz yo'qu <laughs> <cüle. gülüyor> unaqa bo'lmaydiku albatta umuman bo'lmaydigan narsa qotilliklar bilan ocharchiliklar <laughs> bilan qirg'in bilan bular kommunizmga erishmoqchi mana o'sha erishdi hamku bular o'sha inqilobdan keyin million million odamlarni qurboniga evaziga o'sha qirg'inlar mana yetmishinchi yillarni nimasini maqtashadi to'qchiligini to'g'rimi hmm, yeah. ko'pchilik mana shuni argument qilib olgan mana hozir sovetparastlar xafa bo'lishmasinku argumenti yetmish saksoninchi yil yashagan ozgina davrdagi maqtanish juda ozgina ozgina u ham jabr u haligi zo'r yashagan emas chunki atrofdagi <laughs> xalqlar mamlakatlar ko'rilmagan chunki nimadan bilasizmi sovet ittifoqi yevropadagi hayot bilan sovet ittifoqini taqqoslash uchun buni sal bo'lsa ham ko'tardi agar u o'ylab ko'ring stalin davridagi hayot bilan yetmishinchi yildagi yevropani hayotini taqqoslasa bu masxara bo'ladiyu sharmanda bo'ladi butun bo'lgashani shundoq ham sharmanda bo'lgandi ko'pchilik kelib hayron qolib ketar ekanu sovet ittifoqiga ana yani, muhammad alilar evet, <tyazıyı> <töltü> kelib boksyor kelgan paytda aytgan ekanku bular nima bala o'limga ketyapman avtobusga chiqsak hammasi oqib qor yog'adi bu qanaqa xalq o'zi shui to'g'risini aytganda u odamlar sovet ittifoqini yaxshi hayot yaratilishi boyagi g'arbga g'arb hayoti bilan ozgina bo'lsa ham taqqoslash chunki globalizmni boshlanish nuqtalari bor edi shunday agar anqa bo'lmaganda agar g'arb sal yomon yashaganda bunaqa hayotni bermasdi kommunistlar o'lib qolsa ham xullas mayli ozroq nima oldinroq o'tib ketdik endi qaytamiz biroz qarang lenin eksterna sifatida o'qiydi ya'ni ya'ni borib kelib ya'ni hurmatli muxlislar peterburgda universitetda o'qiyapti vladimir ili mana shu qismidamiz hozir bu samarada ıı, hardin degan nimaga nima bo'ladi haligi yurist ha hardin hmm. hard rasmi bor ediyu adashmasam nurbek hardinni hardin degan yuristga bu shogirdlikka tushadi ya'ni ekstera sifatida o'qiyaptiku ya'ni sirtdan o'qiyapti ha sirtdan o'qiyaptiku hardin haqiqatdan kuchli yurist bo'lgan shaxmatist harden haqiqatdan vladimir ilichga ustozlik qiladi rostdan ham ustozlik qiladi hardinni o'zini ham tarixi juda ham haligi mavhum esingizdami rus terrorizmini aytib bergandim podshoga qarshi soловyеv degan odam besh marta o'quzadiku quvib o'sha l mana harden o'sha leninni birinchi nimasi o'sha shefi <laughs> ya'ni yurist sifatida xarden mm. shaxmatist bu o'zi terrorist terroristlarga aloqasi bor edida bu odamda narodniklarga o'sha solovyevga ham bu aloqasi bo'lgan mm. mm, al bu keyin o'sha surgun bo'lgan o'sha taraflarga shuning uchun leninni nimasi bunga mos edi marks albatta ha leninni qo'llab quvvatladi bu odam rostdan ham lenin biroz tajriba orttiradi o'sha boyagi yurist prezidensiyada nimada lekin buni qarangki vladimir ilichga nima juda yam torliq qilyaptida anai samara umuman guberniya lenin uchun torliq qilyapti lenin nima deydi leninga katta shahar peterburg u yevropaga chiqishni orzu qiladi ya'ni o'sha plexanovlar bilan tanishishni orzu qiladi dunyo miqyosidagi inqilobchilar bilan tanishan qarang plexanov nimaga yevropada qolib ketgank plexanov ham chunki mana aytavdimku plexanov narodniklar bilan birga boshlagan asli u rus inqilobining otalaridan bittasi plexanov lekin bitta plexanovni bitta yaxshi tarafi o'sha terrorchilarga qo'shilmaganligi chunki u aytgandi o'sha paytda o'sha rus o'sha solovyevlar nichaevlar davrida boshlagan birga plexanov katta buyuk odam haqiqatdan rus in, uh, Rus inqilobining eng katta Leninning ustozlari, ustozlardan hmm. bittasi shu plexanov plexanov aytgandiki narodniklarga terror bilan hech narsaga erishmaymiz bu nima deydi bu hukumat bu organizm vahaybat organizm uni sen bitta ikkita nima bilan uni o'ldira olmaysan. bitta ikkita igna tiqqaning bilan o'lmaydi hmm. u u наоборот pachag'ingni chiqarib yuboradi tasavvur qilyapsizmi hukumat bu organizm bahaybat organizm hokimiyat hokimiyatga qarshi bitta ikkita zarba bilan sen yenga olmaysan hokimiyat hokimiyatni yengish uchun o'shanga o'xshagan qudratli kuch kerak jamiyatda qudratli hmm. kuchni tarbiyalashimiz kerak bu qudratli kuch proletariyat hmm. ishchilar sinfi <laughs> <laughs> lekin oxir oqibat u ham baribir shu proletaryatni ko'tar ishchilar sinfi ham yenga olmasdi hatto eng o'sha ming o'sha o'n yettinchi yilda hayratxo'ja ming qudratli proletariat bo'lsa ham baribir rossiya imperiyasini o'zidan o'zi olmasdi agar tarixiy fakt albatta nimalar bo'lib to'g'ri kelibi taqdir -ta, taqozosi -ta. taqdir -ta. agar nikolay ikki sal yoki romanovlar biroz qattiq qo'lroq hmm. bo'lganda bular bu narsa a hech qachon bo'lmasdi bu, bu inqilob hukumatga qarshi qanday uni yengaolmayi albatta o'zi bo'lmaydi uni uning uchun he qancha nimalar kerak mexanizmlar kerak bular o'sha mexanizmni ishlab chiqamiz işte. deyishdi lekin haqiqatdan ancha narsaga erishdi bular rostdan ham ishchilar sinfini tarbiyaladi ishchilar sinfini bekorga prolet butun dunyo proletarlar birlashingiz deb u bekorga aytilmagan butun dunyo proletarlar birlashsa butun dunyo hokimiyatlarini qo'lga olamiz qarang bunaqasiga ham bunaqasiga ham aylanib shu hokimiyatni qo'lga olishoi albatta hokimiyatni qo'lga olish hokimiyatni qo'lga olish nimadan haligi butun nimalarni nima deydi blaga deydiku boylik ne'matlarni manfaatlarni ne'matlarni tortib olish ne'matlarni tortib olish va xalqqa taqsimlab berish lekin taqsimlab bermadiku bularzo'ziga <laughs> <laughs> o'zlari bo'lib <bölubu gülüyor> oldi o'zlari bo'lib <laughs> <laughs> oldi rostdan ham xullas qarang uh, grigoriy plexanov haqida yana biroz surati ham bor nima nurbek <laughs> plexanovni o'zi asli bu plexanov tambovslik aslzoda bu ham asilzoda <laughs> tambovlik asilzoda bu odam o'sha şey, uh, yevropaga chiqib ketishga ulgurgan bir ming oha sakkiz o'sha nimadan oldin haligi rus podsholari o'ldirilmasdan oldin bu deyarli butun umr yevropada yashaydi mana plexanov grigoriy valentinovich plexanov o'sha rus inqilobining otasi leninning eng katta ustozlaridan bittasi mana shu plexanov plexanovni nimasi buni qarangki bu marks bilan engels ikkalasi bilan yaxshi o'zi bu bog'lovchi plexanovsiz u marks bilan engels hech kim bilan gaplashmaydi rossiyada chunki bu yo'lini topdi marks bilan engelsga bu rosa ularga paxta qo'yapti <laughs> <laughs> plexanov chunki plexanov qanday pul qilishni yo'lini o'ylab nima qildi bildi bu ya'ni marks bilan englisni asarlarini bu monopoliyasini qo'lga olishni yo'lini topdi ruschaga tarjima qiladida rossiyaga sotadi va katta foyda ko'radi ixtiyor aka siz tarixni buzib qo'yyapsizda axir bu plexanovlar bu leninlar <laughs> insoniyat uchun yaxshi davrlarni keltiramiz deb baland <laughs> asli g'oyasi shu asli g'oyasi shu tagida lekin plixanov oddiy shu kitobdan asardan mualliflik huquqi deymizmi uni yoki o'zi umuman mana shu monopoliya qilib pul ishlashga harakat qilisha qanday tasavvur qilish ishonasizmi men ham oldin bizham lahma bo'lganmizda sovet filmlarini ko'rib vobular <laughs> qanday olijanob odamlar bo'lgan ekan gazetalarni ishchilarga tarqatib yashirib olib keladiku buni tagida pul bo'lgan ekan faqat pul men endi tushunim bu ab faqat pul qilgan ekanda <laughs> u o'zi ishchi bechora <laughs> haligi zo'rg'a kunini ko'ryapti o'shani ustidan ham pul qilgan daxshat yana qimmatiga sotgan bu gazetalarni hozir mana telefon sotamiz ana sotamizku bular masalan bir so'm ketsa bir rubl bu uch so'mga sotgan rus ishchilariga dahshat foyda ko'rgan buni orqasidan plixanov nima deydi haligi eldoradoni topdi oltin haligi u nimani topdi pulni qanday pulni qilishni yo'lini marks bilan inglizga shunaqa paxta qo'yadi bekorga qo'ymagan paxtani marksga hazratim siz janobi oliylari englizga esa siz ustozim siz generalim deb plixanov xat yozyaptida janob generalim engels albatta endi e, e, xushomad yoqarkanda hayratxo'ja hatto e, demokratik g'arbga ham xushomad yoqarkan albatta hozir ham mana borib amerika prezidentiga poдxod qilsang sendan yaxshi odam yo' <laughs> <laughs> yoki yevropada prezidentlar ham hatto xushomad qilsak yoqib ketarkan ularga ham ming demokratik bo'lsa ham ular o'rganib qolgan ularni so'kadida ular o'zini <laughs> xalqi biz поdxod qilamiz shuning <laughs> uchun biz yoqsak kerakda sharq ularga <clears throat> xullas e, plexanov mana shu asarlarni nimasi monopoliyasini qo'lga oldi ya'ni faqat plexanov tarjima qiladida plexanov sota oladi bo'ldi boshqa hech kim uni nimasini yevropada qoyil qolish kerak nima queen... so deydi haligi avtorlik nimasi juda ham zo'rda ya'ni muallif kerak u yerda mulk huquqi ya'ni u qanday bo'lishidan qat'iy nar qat'iy nazar intellektual mulkmi jismoniymi afsuski bizda hali ham shu bu mana bu muammo muammouch yuz oradan mana yevropada uch yuz yil oldin mualliflik huquqi hatto besh yuz yil oldin bizda haligacha yo'q qanday ya'ni qanday ya'nidavlt yana bizda uh, umuman bizda emas mulk huquqi deyilganda ixtiyor aka ko'pincha <coughs> <yani>, jismoniy mulklar <coughs> nazarda tutiladiku chunki uh, baribir insonni mulk deganda baribir uy joy birinchi do'kon yer qurilmalar uh, mana shunday narsalar keladi o'zi umuman uh, mulk deganda bu barcha narsa hisoblana hammasi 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 bo'lishi kerak endi bosqichma bosqich mana alhamdulillah bizda hozir deylik o'sha mulk huquqini birinchi endi intellektual mulk bo'yicha ham bizda qonunchilik yaxshi faqat bunga amal qilish masalasi mm -hmm. qanchalik degan masala qoldi mana hozirgi kunda o'sha mulk huquqi juda qattiq belgilab qo'yilyapti chunki haqiqatdan siz bir qadam ham oldinga siljib bo'lmaydi chunki uh sen o'zingni mulkingga ge egaliging ertaga sendan uni tortib olib qo'ymasligini aniq bilsanggina unga investitsiya kiritasan to'g'ri uni rivojlantirasan bo'lmasa bu iliq miliq bo'lib turib endi ertaga xudo biladi bu olib qo'yishi mumkin desang tamom bo'ldi bu narsa yo'q rivojlanish yo'q endi intellektual mulk ham xuddi shunday narsa qarang bu yevropada bu qadriyat darajasida va buni plexanov bilgani holda manfaatlar yo'lida foydalangani ya'ni aynan o'sha qadriyatlarga qarshi kurash ana o'sha qadriyatlarga qarshi kurashda o'sha qadriyatlardan pul qilib pul qilib yana ustiga yana o'sha yevropani şey <laughs> ag'darish ularni maqsadi kapitalistik juda judayam g'alatida u qanday odamlar bo'lgan bu inson deyishga qiynalyapman qanday odam bo'lgan ekan bular <laughs> bular qanday Hakkattan... maqsad qo'ygan oldi menimcha fanatiklarda bular fanatiklar, fanatiklar haqiqatan baribir baribir bularning nafsi judayam qattiq e, kuchli bo'lgan yani. kuchli kuch chunki lta qarang mana siz hozir suhbatlashyapman siz bilan unaqasiga aylantirib ketsa bunaqasiga aylantirib aylan hammasini maqsadi hokimiyatni egallash shunday va hokimiyatni egallashda ham bular to'g'ri o'sha hokimiyatni egallashda ham pul qilib hkiyatni egallashga qarab yurapdi yani endi pulsiz hokimiyatni hech kim egallolmaydi bu, bu tabiiy umuman proletariyatni siljitish uchun ham masalan inqiloblarni qilish uchun pul kerakku pulsiz qanday kim senga ergashadi puling bo'lmasa albatta <laughs> lekin shu o'zlarigap pul qilganga o'xshaydi deb men to'g'ri masalan keyi keyin davom ettiramiz hali lenin borku o'sha şey, iskra gazetasini savdosini bu ham monopoliyasini qo'lga oladida qarang chilparjin qilx plexanov karl marks bilan englizni asarlarini monopoliyasi qo'lida bo'lgan bo'lsa lenin yangi g'oya topdida iskra gazetasini bu bir ming to'qqizinchi yil mana shundan dahshat pul qiladida bolshviklar dahshat pul qiladi va o'sha yevropada bular endi yevropada yashashni o'zi bo'lmaydiku bular ishlamasa hech qayerda qo'lidan ish bala kelmasa bu odamlar tasavvur qiling bular bir dehqonchilikni bilmasa savdo sotiqni bilmasa bular faqat o'sha e, a halii foydali mehnat bilan shug'ullanmasa foydali no, yo'q jismoniy mehnat bilan bular umrida shug'ullanmagan lekin yevropadagi restoranlarda yurish uchun pul kerak ehe he bularni yashashini ko'rsangiz masalan o'sha plexanovni yashashini ko'rib og'zi <laughs> ochilib qoladi bueng proletariyatni qo'llab bula... chiqarayotgan odam eng zo'r kvartiralar jenevada leypsikda germaniyada shvetsariyada eng restoranlarda ovqatlanadi nurbek o'ylab like, ko'ring <laughs> restoranlarda ovqatlanadi teatrlarga boradi bular siz nima o'ylaysiz ular bechora <laughs> bo'lib o'sha yerda nima yashagan deb o'ylaysizmi hech qanaqa unaqa <coughs> shunchalik <coughs> ham odamlar aldanadi mana masalan o'sha şey o'n yettinchi yildan keyin faqat gazeta yozmagan bular bular o'sha haligi gazeta yozganda chiqqan maishat xullas endi lenin ham tushundiki mana shu lenin katta darajaga chiqdi yosh bo'lishiga qaramasdan qoyil qolish kerak leninga men qoyil qolaman yigirma yoshli yigit rossiya imperiyasidagi bir yirik nima nima deydi ideologga g'oyaviy nimaga aylandi hatto politsiya nimasi jandarm nimalari hayron qolgan ekan bu xavfli bu odam bu ulyanov degani bu hozirdan shunday nimaga ega bo'lsa o'n o'n besh yildan keyin o'ylab ko'ring bu demak bu siz hozir to'qson bir to'qson ikkinchi <imitation> yillarni aytyapsiz u yigirma bir yashar yigirma bir yigirma ikki <imitation> yashar shunday bola butun imperiyani titratish tı nimasiga erishyapti hozirdan albatta bunga qarshi o'sha охранка ish olib boradi lekin baribir rossiya imperya gumanizm bor ekanda boshqa davlatda bo'lsa buni tinchitib yoyo'qilbpaytda bir ming sakkiz yuz to'qson uchinchi yili bu samaradan endi ketishga qaror qildi lenin buni joniga tegdi provinsiya borku bu qishloq mm -hmm. nomo shahar qishloqlar buni joniga tegdi bu shaharga ketish niyati bu yevropani orzu qilyapti ayniqsa bunga ta'sir qilgan narsa nima bo'lgan ekan bilasizmi g'ayratxo'ja o'sha paytda chexovning o'sha oltinchi palata asarini o'qiydida lenin lenin oltinchi palata asari hmm. borku bilasiz mashhur oltinchi palata asari juda katta ta'sir ko'rsatgan ekan lenin o'sha ulyanovga o'zi ham aytgan ekan bu asarni o'qib men bir necha oy o'zimga kelolmay olmay nim menga qudratli ta'sir ko'rsatdi men o'zimni oltinchi palatadagi o'sha qahramon garimmidi kim o'sha odamga o'xshatdim men bu palatadan bu jinni xonadan men qutulib ketishim kerak bu imperiyani jinnixona deyaptida rossiya imperiyasini bir tarafdan <laughs> to'g'ri hamda hozirgacha shundayku o'sha bu yerdan chiqib ketishim kerak qanday bo'lmasin deb xullas bu oxiri peterburgga ketishga muvaffaq bo'ladi peterburgga yana o'sha boyagi nima yordam beradi hardin boyagi ustozi va u peterburgda nimaga e, nima yozib beradi bitta haligi valenshteyn Val, valenshteynmi degan nima bo'ladi haligi menimcha qo'yganmanu uni ham suratini yana bitta haligi yurist peterburglik yurist e, mana shunga nima boyagi harden tavsiya xati yozib beradida leninni ishga olishga nima beradi nima tavsiya beradi va vladimir ilich lenin o'sha e, vladimirih ulyanov u paytda peterburgga keladi samaradan bir ming sakkiz yuz to'qson uchinchi yili a mixail filippovich valkenshteyn mixail filipovich valkinshteyn valkinshteyn odamga bu nimaga keladida e, yuristni qo'lida ishlaydi peterburgda bir hmm. ming e, sakkiz yuz to'qson e, uchinchi yili o'sha avgust oyida samaradan sankt peterburgga lenin to'liq ko'chib keldi poytaxtga uni opasi hozir qayerda o'sha opasi hali surgunda opasi haqida aytmoqchi edim opasi yelizarov deganga turmushga chiqdi mana shu yelizarov ham ko'p inqilobchilar bilan leninni tanishtirgan hmm. pochchasi e, pochchasi elizarov bular ham inqilob g'irt inqilobchi edi o'zi mana shu opchasida ham gap ko'p bitda o'zi o'zi inqilobchilar bilan tanishtirgan asli shu edi yelizarovga lenin hatto ularni to'yida nima deydi haligi shafermi nima deydi haligi vakilhaligi bo'ladi xullas juda ajoyib bularni nimasi bir ming sakkiz yuz to'qson uchinchi yil o'sha peterburgga keldi va o'sha yurisprezidentsiya bilan shug'ullana boshladi adliyada advokatlik qila boshladi lenin bor yo'g'i ah, mana o'sha e bularni hammasi bir biriga o'xshaydi yahudiy yani. bo'lgan bu ham mixail filippovich valkenstey yahudiy bo'lgan bu odam keyin bilasizmi g'ayratxo'ja bu revolyutsiyadan keyin zo'rg'a qochib qutuladia sssrdan endi xullas buni tinchitishmoqchi bo'ladi bolsheviklar demak aniqroq shu shu joydan bu <laughs> leninni ishga olgan odam ishga olgan ustozi bu ham hamustozi leninga ko'p yaxshiliklar qilgan bu odam Aa, le bu lekin buni leninni vafotidan keyin bu o'sha ssrni tark etadi zo'roq qochib qutuladi lekin eng qizig'i bir ming to'qqiz yuz o'ttiz to'rtinchi yil bu odam o'z joniga qasd qiladi nima uchun bu mavhum xullas bu leninga le yaqin bo'lgan odamlar ko'pchiligi o'ldirilgan e, sirli ravishda yo jinnixonaga tushgan xullas mavhum tarixi juda ham mavhum masalan o'sha buni leninni le hibsga olgan politsiyachilar leninni le tergov qilgan boyagi tergovchilar bor borku hayratxo'ja o'n sakkizinchi yilda tinchitiladi hammasi bitta bitta tinchitiladi haqiqatni bilganlar yo'q qilinadi haqiqatni bilganlar to'liq yo'q qilinadi birinchi kundaoq revolutsiyani ilk oylarida lenin bilan bog'liq bo'lgan barcha politsiya jandarmlari barcha tergovchilar isko haligi iskovchilar hammasi tinchitiladi bitta bitta xullas lenin peterburgga e keldi poytaxtga keldi e Uh, bitta tarixchi borda mashhur rus tarixchisi pyotr maslov mana shu leninning o'sha uh, tahlili bilan juda ham shug'ullanadi uh, agar leninni tarixi bilan o'rganmoqchi bo'layotgan nimalarga tavsiyam uh, pyotr maslovni yaxshiroq bir o'rgansalaring vladimir ilichni o'sha uh, to'qqiz uh, yuzinchi yilgacha bo'lgan tarixini juda judayam chuqur tahlil qilib bergan bu pyotr maslov <coughs> lenin peterburgga keldi albatta u mashhur Uh, uni tanishadi baribir peterburgni ham allaqachon tanishadi peterburgda o'sha uh, yirik uh, to'rtta katta jamiyat bo'lganda inqilobiy jamiyatlar ya'ni marksistik jamiyatlar baxtiyor <laughs> aka chor <laughs> rossiyasining davlat tuzumi davlat idoralari <laughs> shu darajada yomon ishlaydigan tomon bo'lganmidi axir poytaxt poytaxtdagi to'rtta mana shunday jamiyat endi biz tushunamiz agar u oddiy muxolifat bo'lsa buni tushunamiz va bu tabiiy va bu bo'lishi kerak ya'ni muxolifat bo'lishi tabiiy masalan o'sha partiyalar bu deylik muxolifat ya'ni davlatni rivojlantirishda uning ularning o'zgacha qarashi bor va hokazo lekin bu to'rtta jamiyat bular terror jamiyatiku ya'ni ular hokimiyatni qanaqa qilib bo'lsa ham ag'darib tashlashni o'ylaydigan va buning uchun harakatlar qilgan va kerak bo'lsa podsholarni o'ldirgan mana shunday odamlar shunday jamiyatlarning bo'lishiga xotirjam uh, qarab turish mumkin bo'lganmi qanday bu sh men ham shu hayron qoldiradi g'ayratxo'ja baribir rossiya imperiyasi ming chori chor o'sha feodal yarim feodal mamlakat bo'lsa ham baribir huquqiy mamlakat bo'lgan ekan huquqiy mamlakat baribir yevropaga bu taqlid qilib integratsiyalashmoqchiku yevropa bilan huquqiy mamlakat bo'lgan ekan rossiya imperiyasi sovet ittifoqidan ko'ra rossiya imperiyasi ming marta huquqiyroq bo'lgan tushunyapsizmi odamlarni baribir o'sha nimasi qonun bilan nima qilingan masalan sudlar ochiq bo'lgan demokratikroq bo'lgan sssrdan ko'ra boyagi bir qizni eslab o'taylik oqlanganida hattoki vera hozir buni ko'rib o'tamiz vera zasulvich o'sha paytda plexanovni yonida hozir hozir ko'rib o'tamiz u lenin bilan uchrab ishlaydi hali birga vera zasulvch ikkalasi O stalin ham bilan ko'p anov qiladi u judayam afsonaviy ayol edi u bolshviklar uchun xullas e, qarang e, peterburgda to'rtta yirik jamiyat edi birinchisi e, haqiqat nimada e, yo'q e, hozir aytaman to'rtta jamiyatida peterburgda o'sha paytda e, a mana o'sha <laughs> esimdan chiqib ketmasin deb bir ikkita joylari yozib kelgundim sankt peterburgda to'rt marks guruhi bo'lgan markschilar marksistlar guruhi bo'lgan birinchisi legal markschilar legal markschilar ya'ni qonuniy markschilar deb o'zlarini nomlashgan bunga irkutsk gubernatorining o'g'li irkutsk gubernatorining o'g'li pyotr struva degan odam rahbarlik qilgan mana gapi uzoqga olyai bitta viloyatni hokimini o'g'li markschi krujokni boshlig'ida politsiya uni qanday qilib hibsga oladi savol bordi ha aytyapmanku tepasida hamma zadagollar turibdida o'sha oldingiz nimadaham rus terrorizmida podshoni o'ldirganlarni ichida perovskaya bor ediyu u orenburg gubernatorini qarindoshi ediku o'sha perovskiy qarang birinchisi legal markschilar o'sha irkutsklik gubernatorning o'g'li petr struve bu odam lenin bilan juda ko'p ishlaydi vladimirvic ulyanov bilan eng yaqin safdoshlaridan bo'lgan struve ikkinchi guruh yirikroq guruh edi texnologlar guruhi deb ataladi bu texno, texnologiya universiteti talabalaridan yig'ilgan asosan bu ham o'rmon sanoatchi boyning o'g'li o'rmon sanoati bilan shug'ullanadigan boyning o'g'li stepan radchinko degani rahbarlik qilgan bular nima deydi hozirgi e, tilda aytadiku judayam nima deydi <laughs> boy bo'lib ketsa keyin shuning uchun ham inqilob menimcha g'alaba qozondida <laughs> asosiy mana shu yirik yirik zadagonlar sanoatchi boylarni nimalari uchinchi guruh haqiqiy nomi marks to'garagi marksistik Mark krujok bunga juda judayam mashhur odam bu keyin lenin bilan bu nihoyatda uzoqqa ketadi ikkalasi martov degan odamni eshitgan bo'lsangiz kerak mana shu mensheviklar partiyasiga rahbar bo'lgan bu odam <laughs> bu keyinchalik asli bu ham yahudiy yuli sederba yuliy shuni rasmi bor edi nurbek yuliy siderbaumni ko'rsating martov mashhur o'sha mensheviklar partiyasining keyinchalik rahbari bo'ladi mana shu to'garak <laughs> haqiqatdan haqiqiy marksistik to'garak edi nomi ham aytib turibdi marksistik to'garak marksistik yuliy yui martov va to'rt <laughs> mana martov martov bu odam bilan lenin o'sha o'n yettinchi yilgacha birga ketadi faqat to'g'ri ikkalasi ajraladi bolsheviklar va mensheviklar bu mensheviklar partiyasini rahbari bo'ladi lenin bolsheviklar partiyasi uni taqdiri qanday kechadi endi bu ham o'sha keyin chiqib ketadi nimaga lekin bu ham o'sha bolsheviklar bular buni ham badara qilishdida xullas bu ham ro'shnolik ko'rmadi va to'rtinchi guruh sotsial demokratlar to'garagi qarang buni ham asli generalning o'g'li professorning o'g'li konstantin taxtirov degan odam boshqaradi ichida leninnita vladimirnita eng qashsaligisi bechorasi qolgan <laughs> hammasi zadagorlarning bolalari yirik nimalarning bolalari amaldorlari e, lenin dastlab bilasizmi qaysi guruhga kiradi bunga texnologlar guruhi yoqib qoldi hmm. chunki mana shu texnologlarning nimasi bunga g'oyaviy qandaydir yaqinday tuyuldi va lenin tushundiki mana shu texnologlar guruhini rahbari stepan radchenkani o'rniga boshliq bo'lishni bu mo'ljalladi eng ichida zaif yana hokimiyat liderlikni olmoqchida qo'lga va texnologlar guruhida bu o'sha o'sha boyagi nima deydi anai singlisi olga bilan o'qigan boyagi ayollar bor ediyu o'sha apalai apainarya yakubovalar bilan birga o'sha yerda bitta nima apainariya yakubova ismi ham aytish mana qiynalyapman til til sinab deydiku E, vladimir ilich e, e, yakubova bilan e, nimada bo'ladi e, aloqalarda bo'ladi ya'ni axloqiy aloqalarda bo'ladi bular sevishadi ikkalasi qattiq va ikkalasi e, inqilobiy nimada ketadi birinchi nimalardan biri o'sha şey, yakubova menimcha rasmi bo'lsa qo'ysalaring yaxshi bo'lardi e, xullas dastlab lenin texnologlar bilan nima qildi qarangki texnologlarning nimasi buni nimasi laqabi ham bo'lgan ekanda leninni kal va chol leninni kal va chol dehali yigirmah yoshga kirmagan yigit soch to'kilib ketganda soch to'kilib ketgan laqabi ham lisi va stарик bo'lgan ekan bu endi yomon ma'noda emas ular yaxshi ko'rib aytishgan albatta endi bir doda de deganday de gap ha doda de deganda de gap to'ppa to'g'ri xullas uh, lenin endi asosan lenin bitta zo'r nimani nima qildi bu bitta uh, leninni nimasi ambitsiyasi kuchli edida u faqat texnologlar bilan uh, nima qilib qolishni o'ziga ep ko'rmadi u aytdiki barcha guruhlarni uh, birlashtirishimiz kerak peterburgdagi boyagi barcha krujoklarni bitta nimaga yig'ishimiz kerak tushunyapsizmi rossiya imperiyasiga qarshi kurashish uchun bu mayda chuyda haligi guruhlarga bo'linishimiz bu yaramaydi tushunyapsizmi biz unaqada hech qachon g'alabaga erishmaymiz barcha krujoklar barcha ittifoqlar barcha boyagi assotsiatsiyalar hammasi birlashishi kerak imperiyaga qarshi bu imperiya bilan kurash o'zidan o'zi özü bo'lmaydi tasavvur qiling u bahaybat organizm dedimku unga qarshi kurashish uchun o'zing ham bahaybat kuchga ega bo'lishing kerak natijada lenin mana shu hammasini oldiga nima qo'ydi ayniqsa shu struvening pyotr struvening legal markschilarning uyida juda ko'p yig'ilishlar bo'ladi mana shu yerda lenin birinchi marta nadejda konstantinovna krupskaya bilan tanishadi o'zining rafiqasi крупская yakubovadan bir yosh katta edi lekin e, ko'rinishi yoshga o'xshardi krups krupskaya ko'p gapirmasdi yakubova ko'p gapirardi ham chiroyliroq qomati ham balandroq edi krupskaya sal e, kichkinaroq ko'rinardi yosh qizlarga o'xshar lekin krupskayaning nimasi ustunligi kam gap va mehnatkashligida edi lenin bekorga kelin buni kotiba qilib olmaydida mehnatkash kam gap yakubov faqat talashadi masalan lenin bilan ham talashib ketaveradi masalan nima deydi nuqul u ham o'zicha marks teori, teoriyasi bo'yicha hatto lenin bilan ham bahslashib ketaveradigan qiz ayol edida krupskay bahslashmaydi mana shu ham balki leninga yoqqan bo'lishi mumkin shu taraflar tomonidan lekin qarang krupsкаяga lenin laqab qo'ygan ekan boshida baliq minoga deb baliq ya'ni kam gap bo'lgani uchun bo'lsa kerak bilmayman minoga balig'i deb o'sha laqab qo'yad ekan bu ayollar albatta o'ylamang endi 'sha lenin boshqa hammasini tirikchiligi bor albatta o'ylamanglar bu faqat bular o'sha inqilob buzg'unchilik bilan shug'ullangan ularni o'zini asosiy mehnat joylari bo'lgan hammasi masalan lenin advokatlik qilgan krupskaya o'qituvchilik qilgan boyagi qizlar ham hammasi o'qituvchilik qilgan boshqa tirikchiliklari ham bo'lgan bularni mana bu qo'shimcha haligisida <laughs> hobbisida <de, gülüyor> <laughs> hobbisida u inqilob ha mana nadeжда коnстантинoва krupskaya o'sha vladimirvichni o'sha rafiqasi birinchi rafiqasi xullas rossiyada bilasizmi bir ming sakkiz yuz sakson beshinchi yil industrializatsiya sanoatlashish boshlangan bo'lsa shuning uchun lenin doimo aytardi rossiya hali zaif proletariat zaif rossiyada inqilob hali oson bo'lmaydi hozir iloji yo'q chunki asosan dehqonlar qishloq aholisi qishloq aholisi bilasiz ongi u vaqtda o'sha leninni aytish bo'yicha ongi past o'sha narodniklar ham aytgandiku ongi past bularni bular bilan qanday inqilob qilish mumkin inqilobni faqat shahar aholisi qila oladi proletariat qila oladi u qishloq aholisi ularga tushuntirib ular yigirma ikkinchi asr bo'ladi ularga qachon turib qachon inqilob qilaman deguningcha kalab shuning uchun dastlab proletariyatdan boshlash kerak deyishdi işte. va proletariyatni o'qitish kerak deb lenin tushundi demak e, masalan leninni zo'r nimasi bo'ldi lenin juda yam zo'r topdida o'sha belgisi nimasini izyuminkasini marksni engelsni plexanovni va boshqa boshqa e, yirik teoretiklarni yoki o'sha falsafani ishchi qayerdan tushunadi uni g'ayratxo'ja mana og'ir terminlar bilan gapirsang xalq tushunmaydiku hozir ham to'g'rimi masalan hozir chiqib olib ilmiy terminda gapirsak masalan hech kim tushunmaydiku xalqni tilida gapirsang tushunadi odam lenin mana shuni tushundiki xalqqa yetkazib beradigan bir gazeta tashkil qilishimiz kerak u marksni u xalq qachon unga tushuntirguningcha o'lib ketasanku olib o'qigan taqdirda ham u tushunmaydi tahlil u hazm qil olmaydiku ishchi ishchi bechora qayerdan kəm hazm qiladi ishchilarni orasida kamdan kam odam hazm qiladi ilmiy nimalar asarlarni masalan o'sha babushkin degan nima ishchi bor edi lenin rosa hurmat qilardi en eng сознательный eng aqlli eng tushunadigan ishchi deb juda hurmat qilardi babushkinni keyin o'sha babushkin degan o'sha nima bo'lgan birinchi bolshiklrda bekorga hurmat qilmasdi chunki сознательный tushunadigan ishchi qani edi babushkinga o'xshagan ishchilardan o'nlab yuzlab bo'lganda edi degan lenin ana inqilob bizga kerak emas edi u iskrani tarqatishni o'zlari yoyardi tamom va natijada lenin mana shuni tushundi o'sha gazetani tashkil qilish kerakligini tushundi lekin gazetani tashkil qilish uchun yevropaga chiqish kerak rossiyada iloji yo'q birinchidan uni tashkil qilolmaysan ikkinchidan u tashkil qilganing bilan u albatta yopiladi yoki seni hibsga oladi bu hech kim qo'ymaydi albatta qo'ymaydi yuz foiz endi qarang lenin baribir qanday bo'lmasin yevropaga chiqishni orzu qilardi lekin hech chiqolmayaptida uni bahona qilsa ham chiqaolmayapti ruxsat bermaydida qanday bunga ruxsat bersin bu isyonchi bo'lsa o'z tagida an bo'lsa ha advokatlik nimasiga keladigan bo'lsak faoliyatiga keladigan bo'lsak lenin bir o'n beshtami o'n oltita ish olib borgan ekan o'sha eng qizig'i birontasi yutmagan yutmaganda o'zi ham keyin kulib aytgan ekan meni bir ermak u o'zi ham masxara qilib yozgan ekan o'zini o'zi eng qizig'i bironta ishni yutmaganman deb lekin yurist baribir lenin kuchli yurist bo'lgan uni tan olish kerak lenin to'g'ri leninni ko'p tanqid qilishadi g'arb yevropada falsafadan kuchsiz edi lenin lekin kuchli teoretik baribir ilmiy kommunizmda kuchli kuchli <tüksli> marksni tahlilchisi lenin endi yani bekorga bekorga emas lekin faylasuf bo'lmagan hmm. bu yuz foiz o'zi ham buni tan olgan men falsafadan uncha yo'qmandeb endi lenin yevropaga chiqishni baribir yo'lini qildi qarang o'tgan safar men shu narsani aytib o'tmabman juda esimdan chiqib ketibdi endi tanishdimda ba'zi bir materiallar bilan nikolay lenin degan bir nima bo'ladida nikolay igorovich lenin degan bir pomesh e, nima deydi o'sha politsiyada ishlagan hmm. chinovnikda amaldor demak lenin ha rostdan ham nikolay igorovich lenin degan odam bo'lgan ekan hmm. buni qizi boyagilar bilan o'sha krujokda bitta boyagi aytdikku mana bu yakubovalar bilan neo bilan bitta krujokda bo'ladi hmm. peterburgda smolensklik ayol ha, va u lenina bo'ladi ha o'sha lenina o'sha o'sha ayolni dadasi o'sha nikolay igorovich lenin usha, usha endi qarib qolgan chol qarib qolgan chol shunda pasport kerakku yevropaga chiqish uchun pasport kerak boyagi qiz o'zi o'sha otasini pasportini o'g'irlab keladida nikolay igorovich leninni pasportini o'g'irlab kelgan ekan lenin uchun vladimir ilich ulyanov uchun boyagi o'zini otasi Otasını kasal yotgan otani pasportini o'g'irlab keladida balki mana shu ham o'sha taxallusiga tahallusiga yo'q bu bana, indi, yaptık, Balke, mana endi ishonarliroq chiqyapti ixtiyor aka ma mana shu ham to'g'ri kelishi mumkin balki lenin shuning uchun yashirgandir deyapti o'zini taxallusi nimadan kelib chiqqanligini chunki o'sha pasport bilan chiqib ketadida lenin eng qizig'i o'g'irlangan pasport o'g'irlangan pasport bilan qarang o'sha leninni o'g'irlangan pasporti bilan bu yevropaga birinchi marta chiqadi mana endi nega leninligi like, aniq bo'lyapti u cholni keyinchalik politsiya tekshirgan ekan politsiya tekshirgandan keyin haligi chol haqiqatdan pasport yo'qolgan u cholni hech qanaqa inqilobiy krujoklarga aloqasi yo'qligi aniqlanadi lekin cholni boya pasporti yo'qolgan bu past mavhum buni chuqurroq o'rganish kerak men bitta nimada ko'rib qoldimda ana shu joyini bir hujjatli film ko'rayotganimda mana shu joyi chiqib qoldi men aytdim demak haqiqatdan mana shu ham faktor bo'lgan bo'lishi mumkin leninni qanday nima olishida va xullas lenin bir ming sakkiz yuz to'qson beshinchi yil ya'ni vladimir ilich uh, birinchi marta yevropaga keldi jenevaga ge keldi shveytsariyada qayerga borishni biladi biladi ha biladi chunki u yerda plexanov bilan uchrashish kerakda yevropaga birinchi marta lenin chiqdi qarang plexanov buni o'sha o'zini nimasida birinchi uyida qabul qiladi kimsan plexanov bilan uchrashdi o'zini ustozi bilan g'oyaviy ustozi bilan plexanov darrov bildi buni ambitsiyasini borligini keyinchalik plexanov bekorga aytmagan ekan rossiyada ulyanov eng kuchli shaxs eng kuchli markschi ulyanov o'sha bir narsaga erishishi mumkin landolf degan kafeda o'sha nimada jenevada bu bular yevropani eng katta o'sha nima deydi marksistlari bilan uchrashadilar ya'ni kommunistlar o'sha kommunistik g'oyadagi odamlar bilan uchrashadi plexanovni taklifi bilan fransiyadan lafar keladi e, e, longe keladi get degan yani o'sha kuchli nimalar keladi avgust bebel bilan uchrashadi germaniyalik eng katta s inqilobchilar roza lyuksemburg bilan tanishtiradi xullas <laughs> <laughs> lenin <laughs> yirik teoretiklar bilan uchrashdi va uning un yevropaga birinchi safari edi birinchi safari to'g'ri marks inglislar vafot etib ketgan lekin mana bu odamlar yevropani o'sha hmm. paytdagi eng ilg'or eng katta shaxslari marksist inqilobchi shaxslari bilan lenin uchrashdi buni qarangki lenin birinchi uchrashuvdayoq nima deydi ularda nima qoldirdi taassurot qoldiradi taassurot qoldirdi endi albatta kuchli taassurot qoldirdi qarang hali yosh lenin bo'lsa yigirma besh hmm. yigirma besh yoshli yigit bular uni qarangki g'ayratxo'ja yakobinchilar haqida suhbat quryapti o'zi so, fransuz inqilobi haqida ko'rsatuv qilish kerak kerakda men sizga hmm. necha marta aytdim bir e'tiborga olmayapsizlar yo'q <laughs> endi hunki negizi shuda inqilob hamma ixtiyor akam biz avval mana biz ko'rgan uzr biz ko'rgandiman biz eshitgan bizga o'qitilgan inqiloblarni haqiqiysini nimaligini bilib olaylik ularni asl maqsadini mana shu hozir o'n yettinchi yildagi inqilob xalqlarga ozodlik deb baland parvoz gapirilganlar aslida davlat to'ntarishi bo'lganligi aslida shunchaki hokimiyatni qo'lga olib va undan keyin haligi z deydiku undan keyin diktatorlik qilib mana o'sha stalinlar bu narsani ozgina bilib olaylik degan ma'noda ya'ni chunki biz inqilob deganda o'n yettinchi yilni bilamizda a lekin bu haqiqiy davlat to'ntarishi o'zi umuman shoxni adashishda ham ular ishtirok etmagan edi lekin undan keyin ular tortib olib davlat to'ntarishi qilib faqat o'zini maqsadlari yo'lda ishlatilgandi qarang shunaqa suhbat bo'lyapti-da endi bu boyagi yirik inqilobchilarning orasida o'sha ular katta shaxslar u lenin yosh bola bularni oi hmm. palixanov La o'sha lafark boyagi bebe lo eng katta Yevropaning yirik nimalar, teoretiklari yakobinchilar haqida gap ketyapti fransuz inqilobi haqida buyuk fransuz inqilobi haqida gap ketyapti shunda haligilar aytyapti plexanov ham aytadi bularni eng katta nimasi xatosi gilyatinani nihoyatda ko'p ishlatganida bo'ldi ko'p qatl qildi juda ko'p odamni qatl qilishgani natijasida mana shu inqilob muvaffaqiyatsizlikka uchradi deysa lenin shartta gapni uvradida nima deydi aksincha deydi yana ko'proq ishlashi kerak edi ana shundagina inqilob g'alaba qozonadi ya'ni qizil terrorni an ko'rdingizmi oldindan oldindan reja qilgan qizil terrorni biz kamroq qatl qildi fransuz inqilobi ko'proq qatl qilganda u yutqazmasdi o'sha robi yutqazmasdi agar ko'proq odamni qatl qilganda u xato qildi butun konventni qatl qilish kerak qanchalik haligilar kulib qo'yadi endi leninni maksimalizmda ayblashadi lekin <laughs> bu yosh yigitcha deydi hali u tushunmasa lekin bu yosh yigitcha shuni boshlab bera kelajakda bu ambitsiyasini kelajakda gapda ko'rsatib qo'ydi ko'proq qatl qilsak hokimiyatda qolamiz o'n yettinchi yil bekorga <laughs> qatl qilmagan ekanda millionlab odam ixtiyor aka vaqtimiz demak bir yarim soatdan beri suhbat qilyapmiz ya'ni bir ko'rsatuv uchun juda ko'p ma'lumotlar hozir ikkita uchta savol bor o'zi savollar judayam ko'p lekin hurmatli muxlislar ko'p savollaringizga avvalgi ko'rsatuvlarda javob berilgani edi biz nurbekdan iltimos qilamiz avvalgi ko'rsatuvni havolasini qoldirishni ayrim savollar bor kelinglar realist bo'lamiz lenin yomon stalin yomon tasavvur qilamiz gitler va nemislarni fashistlarni demoqchi edilar g'oyalarini qilgan xunezliklarini bilamiz agar shu ruslar bo'lmasa ularni kim yengardi degan bir shunday bir savol berdi men o'tgan nimalarni aytib o'tdim agar mana shu bolsheviklar bo'lmaganda gitler bo'lmasdi ya'ni ularga qarshi karşı... kelmasdi hmm. mana shuni bilib olaylik gitlerni hokimiyatga kelishi million million odamlarni yostig'ini qurishi mana shu kommunistlarni hmm. aybi birinchi navbatda agar shular hokimiyatga kelmaganda jahon urushi ham balki bo'lmasligi ham mumkin edi o'ylaymanki juda juda chiroyli qisqa qisqao lenin osiyo xalqlari xohlasa orusiyadan ajralib chiqib ketsa bo'ladi deb bayonot berib turib keyin o'zini gapidan qaytib ketgan ekan shu haqida gap ko'p gapidan qaytdi juda ham ko'p gapidan qaytdi masalan dehqonlarga yer beramiz hmm. dedi bermadi e, ishchilarga hamma butun nimalarni beramiz pravleniya zavodlarni dedi bermadi shular qatori albatta aldash so'nggi savol sulton abdulhamid stalin sulton abdulhamid o'tto fon bismark lenin stalin qaysi biri kuchli siyosatchi menimcha bis yoki ichidan kimnidir bilmasangiz ayting buni yaxshi yo'q bilaman hamma hammasini bilaman menimcha bismar nima gap ko'p sulton xonni ham ko'p maqtashadi bilmadim endi u juda judayam baxsli shaxs juda yam baxsli shaxs endi men uni juda maqtamoqchi ham emasman yomonlamoqchi ham emasman lekin bahsli shaxs mr gap bismurka gap bismurk haqiqatdan germaniyani buyuk qilib ketdi rostdan napoleon napolon uçine... uchishni napolonni yengan yengib prussiya urushida bir surati bor edi adashmasam bularni hali oldiga chaqirib suhbat qilib o'tiradiki yengande qanchalik og'ir bo'lsa kerak o'zi mana qarang o'sha birinchi internatsionalni bakuninni nima uchun yengildi bilasizmi marksga bakunin bakunin nima deydi parij kommunasini qo'llab quvvatladida parij kommunasini marks baribir prussak nemis u parij kommunasini qo'llab quvvatlamadi parij kommunasi yengilgandan keyin albatta bakunin ham yengildi ixtiyor aka sizga kattakon rahmat keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha salomat bo'ling rahmat xayr